Hayırlı keç, hurmatli hanımlar ve cenablar. Assalamu aleyküm sevimli tamoshabinlar. Bugün sevimli de yana benefis. Sizler bilan didar ko'rishib turganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Salom alaykum. Mana Ali olindi, bu juda yaxshi. Assalomu alaykum deydi. Umuman har bir joyda o'zini joyida shevalari har xil va bu salomlarni albatta o'zingiz bilasiz qayerda qanaqa salom berishini, to'g'rimi? Lekin mana shu shevalarni qoilmaqon qilib o'zlashtirgan va o'z o'rnida mana shu shevalar bo'yicha jahon chempioni hisoblagan bugun ajoyib do'stimizni benefis konsert dasturi. Shunday ekan, men sizlarni kuttirmayman, zoriqtirmayman va sahnamizga qiziqchi Jamshid Normatovni taklif qilaman. Qarshisiglar aziz mehmonlar. Marhamat. Assalomu alaykum mana dilbarlarim. Assalomu alaykum mana yaxshilarim. Assalomu alaykum. Men uchun bir umr qalbimda yaxshi inson bo'lib qoladigan mana mehribonlarim. Assalomu alaykum. Sevimli kunda, sevimli kanalda, sevimli paytda, sevimli insonlar bilan, sevimli ko'rsatuvimizda sizlar bilan mana shu chiroyli jonli muloqotda ko'rishib turganimdan vog'oyatda xursandman. Sog' bo'linglar, xush kelibsizlar. Endi albatta o'sha gap Jamshidbek, ya'ni men o'sha Farg'onadan kelib, shu institutlarda o'qib yurib, shu edi, bali bir nima deydi, Toshkentchani mana 15 yil, 20 yildan beri shu yerdamiz, Toshkentni yaxshi bilamiz deymiz-u, ishoning, baribir bilmas ekanmiz. Mana hozir zo'rg'a to'lib kelib oldik. O'sha Severniy vokzal deganda yo'q adashaman. Bunisimidi, bunisimidi. Qaysi biri? 20 yil yashaysizmi, 30 yil yashaysizmi, uni qizig'i yo'q ekan. Severniy vokzalda oldi ko'rishamiz deganda yo'q adashasiz ekan. Qaysi biri edi? Bunisimi, bunisimi? 40 yil yashaysiz desa, buni farqi yo'q ekan. O'shaning uchun demoqchimanki, mana shu poytaxtimiz Toshkent shahrida adashib yurib, hatto nima deydi? Shu o'zimiz to'g'ri yo'limiz topib yurganimizga ham Xudoga shukr. Rahmat. U adashgan edi. Nima deydi? Hamma ham adashadi. Lekin shu adashib sizlarni topib, sizlar bilan bugun didor ko'rishganimdan vaqoyat xursandman. Ayollarimiz, opalarimiz, xush kelibsizlar, ustozlarim mana. Orol Mirzo Safarov, O'zbekiston xalq hofizi Orol aka, xush kelibsiz. Rahmat. Endi Ой, Jamshid, енді мен сені тадбірге келмесем, кім тадбірге бораман? Енді шушып, мен көрмесем бар топ келе ораман да мен. Йо, бұл семлігіні, павильонының көзі ашықлар ам халы топ келелген жоқ да. Оралаған көзі ажиз болсам, вахлы келіп, мен осы жерде жанымдылар. Аке дедім, ана қалғандар ам келесің десем, жоқ, олар менчелігім көрмесек ам деп. Менчелігім көрмесек ам бұлар деп. Ha, demak akam, haligi ko'zi ko'r ko'rmas, qalbi ko'r ko'r deydi. Bu odamni qalbi ochiq. Qolaversa qolgan ustozlarimiz, Mirzo Karim akam, oy tanjoni sog' bo'lsin. Mirzo akam, endi haligi nima deydi? Mirzo Karim akam, sheriyat uchun dunyoga kelgan inson deyman. Boshqa ishlar shart emas, vaqtini ham oladi.
Ah, o usta, o. Mirzo akangam, men bo'lmasam top kelolmasdi. Nima gadi? Nima ga? Menga esimingizni yozuvdi, meni o'qib turib yo'lni ko'rsatib qo'ydi. O'shancha oral akamga she'r berib bo'lmaydi, darhol o'qib sizga ashula qilib jo'natib yuboradi. Shuning ham bermaydi, Mirzo akangam. İlahi, İlahi. Mirzo aka xush kelibsiz. Tanjon ila sog'bizim. Qolganlarimiz, vodiyliklar, yaxshi keldinglarmi? Mana bu yoqda mana Akmaljon yo'ldoshib, Oybekjon yo'ldoshib, bizni Beshariqdagi birinchi to'yga chiqishimizda bor pulni olib kel deganda pul olib kelish turib ketgan ustozlarimiz, pulni qanaqa qilib olish kerak, pulga qanaqa qilib endi qaysi ma'nodagi baribir birinchi san'atkor odam birinchi kelganda baribir yordamchi bo'lib kiradi shu yoshligimizda unda pulni ham yaxshi tanimasdik. Xullas qolgan mehmonlarimiz xush kelibsizlar, qadamlarga assalot. Bugun endi shu haligi nima deydi? Ahli ayolimiz, farzandimiz hali kichkina uchun kelmadim. Men rosa olib kelmasdi, gapirmoqchi edim. Xotinim bilan bir mashita sizlar oldinglar deb gaplashmoqchi edim. Yo ayol kishining hammasi shunaqami yo meni xotinim shunaqami? Hammasi shunaqa. Men Toshkentdan uylanmayman. Endi Farg'onada uylanaman. Yo Farg'onada emas, endi men Jizzaxda uylanaman. Yo'q, farqi yo'q ekan. Bir xil ekan. Uyim joyim deydi. Bari o'sha nima deydi? Iloji boricha sizni nervingizni o'ynaydi. Qaysi ma'noda yaxshi bo'lgan deydi. Shu mehmonga bordim deganda qo'lim pistaga ketadi. Ro'z mehmonga borganingizda pista chaqasizlarmisizlar? Uy to'la pista. Yo'q. Mana shu mehmonga kelsam chaqqim kelaveradi meni ham. Ana kuni mehmondaman deb uyda chaqavoribmanda. Uzoqdan sochiq otdi xotinim. Ey dedi, mehmondaman, siz uydasiz. Gördü ki, vay vay, bilmesem indi. Mehmon keldi, amin, hoş kepsiler, akalar, rahmat. Dip duruşumge, işi takılladı. Ha, ayolim mana. Nima desa, nima deyirken indi desem, işi sekin açıldı, az bir iş başlıydı ya, dip durudum. İşi de hazır, mehmonlar hazır, dip. Şimdi işi de oldu ki varım, aç şimdi yok, kaçan getirdi. Yapıldı da işi. Bu menge sekin etti. Bütün ichkaridagilar duoga tayyor qilib qo'yibdi. Qaytib kirsam, yo, Jamshidjon, boshqa safar kelamiz, yo. Qaytib chiqib, onasi nimaga unaqa deng, eshitib qopdi desam, yo, endi bironta ovqat qilaylikmi dedim-da. Ammo foyda, darhol ketdi mehmon. Endi unga ovqatga ham unnamadik. Ammo foyda tomoni ko'p, ayollar, sizlarni shuncha yaxshi ko'raman. Boringlarga shukr, shu qiziqchilik ham o'zi onam rahmatlidan o'tgan. Onam rahmatli, endi men o'zi Toshkentdan uylanganman, keliningiz Toshkentlik. Toshkentga tushganman demayman, lekin Toshkentda uylanganman. Endi onam rahmatlini kuzatsam, shopir o'rtog'im Farg'onaga olib ketyapti. Endi shopir ham ko'rib, "Ey, Jamshidbek ali qiziqchi bolani ayasmisiz? Ha, ey rahmat, zo'r ayol ekansiz. Kelinizni ham Farg'onadan, yo, Toshkentlik-ku. Hay, baraka topsin. Endi pervaldan to chiqib, to tushguncha xotinim telefon qilarmish. Ayjon, yaxshi yetib oldingizmi? Oyjon, yaxshi ketyapsizmi? Charchamayapsizmi?" deyaversa, haligi farg'onalik shofir ham, "Voy, qarang, Toshkentlik kelin bo'lsa ham, juda mehribon ekan, qarang. Voy, qachondan beri telefon qiladi, yaxshi yetib oldingizmi, yaxshi ketyapsizmi?" deb. Desa onam rahmatli, "Ayyo, unga emas, ish qilib qaytmayaptimikin?" deb qilyapti. Ko'rmaysiz menda. Shunaqa, ayollarimiz shunaqa, umringlar uzoq bo'lsin, bolalarimizga bosh bo'laylik, ilohim. Endi bugunga kechamizda bugun bir maza qilib kulishib, dildan suhbatlashib ochilib ketamiz. Sekin-sekin ochilib bir yaxshi gaplardan, mavzulardan o'zingizlarda qanaqa bir fikr bo'lsa, bir qanaqa bir yaxshi gaplar bo'lsa, birga-birga gaplashamiz. Bugun mana shu benefis ko'rsatuvini navbatdagi soni, navbatdagi chiqishimiz Ma'murjon Xolmedov bugun men bilan birgalikda yordam beradilar. Qolgan sahifalarni birga-birga davom ettiramiz. Dasturxonga qo'yilgan barcha noz ne'matlar sizlarga muntazir. Faqat ko'p chaqmanglar iltimos. Keyingi syomkalarga ham yetish kerak. Mesnoyga tegmanglar. Mesno endi. Ammo ro'zada to'y nima ko'rsatuv qiladigan nima ekan? Xullas, endi biz nimani gapiramiz? Bugun endi shu to'ylar, bir yaxshi kunlar, men endi bolaligim, shu bolaligimizda endi men aytaman hozirgi mana. Mirzoga kim o'g'li bu? Siz o'g'lingizmi? O'tgan safar bitta bola keluvdi, u kim? Azizam, dadangiz sizdan boshqa o'g'li yo'q, sizni yaxshi ko'radilar dadajoningiz.
Farzand yaxshi narsa ekan, Orol aka. Farzandni ko'paytirib urish kerak ekan. Baribir bir kun kelib dada deyirkanda. Farzand ko'payursin. Qarang, mana Mirzo aka, o'zingiz oddiy farzandlarimizga o'rtoqlar, bu yerda yosh bolalar yo'q ekan. Biz yoshligimizda bizni alohida xonamiz bo'lganmi? Humoyim Mirzoni alohida xonasi qildim. Jamshid Bek remontlarini diski qildim. Kamron Mirzoga ham alohida xona qildim. Mana diski bu yoqqa endi aboyini ham o'sha diski qildim kichkina o'g'limga. Mubinaxonga ham, qizimga yana bitta. Voy voy. Biz alohida xona bo'ptimi? Yigitlar ayvonga chiqinglar. Bolaxonaga. Siz ayvonga chiqib ketardingiz. Shobir shubir shubir shubir. Ayvonda yotardik. Men yostiq alohida bo'lishini Toshkentga kelib bildim. Yostiq alohida bo'lar ekan. O'g'lim aytayapti anu kuni. Dada, anu Xumsonga chiqqanimiz, anu basen tegidagi qora narsa nima deydi. Voy o'g'lim, dedim, cho'milaring endi dedim. Biz qoralardan iboratda cho'milganmiz. Biz borardik, aka. Loy suv o'tardi. Naryoda mol suv ichardi. U mol ham o'rtog'imiz bo'lib ketgan. Molga ham deb qo'yamiz. Bormi? Qanday endi? Mol ham dedi, bo'ldi. Yetib kalla tashlasam, suvdan chiqishimga endi mol molda baribir. Ichib o'tadi. Suvdan chiqishimga mana yetta turibdi haligi. Yana irganish yo'q, uni hurmat bilan qilib uni o'ynashasiz yana u bilan. Uni o'ynashib chiroyli qilib kuzatib borasiz uni. May deman o'g'lim dedim, cho'milaring, suvlarni ichib yorsangiz ham bo'laveradi dedim. Bu tiniqligini qarang, basseynda oldin oy suvni yutib yorman zahar. Hozir basseynlar qarang. Umuman Toshkentga kelmagan qishloqdagi o'rtog'imda o'sha Xumsonga toqqa olib chiqdim. Endi suvni tiniqligini ko'rib umrida ko'rmagan ekan. Jama dedi, ha desam men bunaqa suvda cho'milmayman. Nega aytsam, jinnimisan dedi. Bu birovni suvi bo'lsa kerak dedi. Ovqat bo'qatga ishlatar buni dedi. Yo'q, cho'milaydigan cho'mil, ishonsangiz cho'milmadi. Oxiri loy sepib, qum qilib, qoraytirib, sal qoraytirib keyin endi cho'mil. Ha bu boshqa gap dedi. Bunda cho'milsang boshqaroq bo'ladi. Bunaqa tiniq suvlarda cho'milish yo'q, jamunchalik bo'lmasin deb o'rardik-da. Agar o'sha paytda shu bassenni ko'rsatganda cho'milmay turaverardik, birov suv bo'lsa kerak deb. Urushib beradi endi bunaqa tiniq suvga. Qarang, zamonni qarang. Voy voy. Mana PlayStation ovqatni yesang keyin o'ynaysan PlayStation. Bo'lmasa o'ynamaysan. Voy. Voy mincha mazza. Bo'ldimi? Shu ovqatni yesak bo'ldimi PlayStation o'ynaymizmi? Biz mehnat uchun ovqat yerdik. Mehnat qilmagan odam ovqat yeyishga noloyiq edi. Agar to'rtta akam ovqatlanib turgan bo'lsa, ishtiqim kelib, men uxlab turib, o'sha ovqatni atrofiga o'tirsam, uyat edi. Sen dangasa uxlab chiqib endi tekinxo'r deyirdi unaqani. Mehnat qilmaganga ovqat yo'q edi. Abetam o'jinam to'g'rimi yana to'g'rimi? Hozir nima ovqat deb yana uyalmay chiqib kelyapmiz. Nariyoqda mehnat qilyapti. Usta degan narsani ham mana men sekin-sekin endi ustalar ishlashni boshlayapti. Usta ishlamagan. Amakimda o'g'lini aytardik, tog'amda aytardik, biri bir dalizlar sop qo'yardik. Qo'shnimni taqillatma, yoshligim 90, 8-sinf sinibmanmi, 7-sinf sinibmanmi? Sarvar, Sarvar deb o'rtog'im chaqirsam, u bitta o'g'ilda, cham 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 dedi. Ha desam, Sarvar uxlayapti dedi. Ey amaki, yaxshimisiz? Mayli mayli uxlursin desam, bu yoqqa yur. Ha desam, qarash var dedi, orqa tomonga o'tib Makkani boru, payani. Paya qirqtirdi-da. Oltita paya qirqdik keyin. Ishlaring yaxshimi axir? O'ynayapsiz, urushmasdan o'ynanglar. Sekin-sekin, yana haligi urushib beradi hali amaki. Ana bo'ldi. Endi o'rtog'ingni uyg'otaver dedi, uje charcha bo'ldim men. Uni o'g'lini uyg'otdim, u dakanglab o'ynab ketdi, men charchab uyga kirib ketdim. U yo'l-yo'lakay ishlar edi u. U aytilmasdi, usta ham chaqirilmasdi. Televizor ustadaqa hurmatli mehmon yo'q edi. Uyimizga televizor usta kelsa, velosipedlarini chiling-chiling qilib turib, sumkalarini, eski sumkalarini olib, endi usta ham endi oldin qassob bo'lgan har xil. U yoshligidan usta emas u. Oldin qassob bo'lgan, sho'pirlik ham qilgan, sartaroshlik ham qilgan. Orada
Bironta televizorga tushunmaysiz, bizniki buzilib qoldi desa, qayta buzildi deb kirib ketaverardi-da. Uni keyin vajang etib to'kirib olardi. U to'kirib olgandan keyin bizdan ko'rardi keyin. Bora yo'qol, hammang sen xalaqtma. Keyin dada chiqib bizni so'gardi, sen aytgansan. Haligi akani qora chig'i yo'qolib qolardi. U ham tushunmasdi, ushlab olardi bir nimani. Haligi Ahror Usmonov ashulasi bor. Bir ayol bor yer yuzida unga boqib ko'nglim o'sadi. Parkentda to'ydamiz. Yomg'ir shunaqa yog'ayapti. Ahror Usmonovda bitta yaxshi shogirdi bor, uni otini aytmayman. Xuddi Ahror akamga o'xshagan birga bir bir ro'ga kelib qoldi. Endi yomg'ir yoqqandan keyin bilinglarki, mana u shnurli bo'lsa agar yer namligiga hisobiga zazimlenya deydi, to'kiradi mikrofondan. Sal-sal. Endi sovuq uchun mani uncha urgan yo'q. Lekin u Ahror akam shogirdi, Ahror akamga o'xshab kiyinib kelgan, sharflar, endi chochlar, o'zida ham bir 80 volt bor ekanda. Assalomu alaykum azizlar deb xuddi Ahror akamga o'xshab turib. Kiyo bola, ota-onangizni hurmat qilmasangiz, bir tinsiz. Bir ayol bor. Yer yuzida dedi, o fayz olyapti dedim. Mana bo'lar ekan. O'shal mening onam bo'ladi. Tatang tupang tatang dedi. Meni to'kiryotdi bu akan, nimaga to'kirmayapti ekan dedim. Sam u sekin parlanyapti ekan mikrofon. Tayyorgarlik ko'ryapti ekan. Yana ikkinchi kupletida bir ayol bor. Kiyo bola, sizga ham tegishli bu gap. Kelin poshsho, sizga ham tegishli bu gap. Yer yuzida o'shal mening ona degan joyi bor-u. Ana shu yerga to'g'ri keldi-da. Mana labni mana aytib bor-u, yumshoq joyi. Ustiga tushudi, lab to'kursa, ahamiyat beringlar, qimillab ketar ekan. Qimillab ketdi labi. Eng qizig'i o'sha ona degan joyiga tushdi-da. Yer yuzida o'shal mening dedi-da, xayolida ham yo'q ekanda bu to'k. Onang. Diyordu. Butun to'yxona kulyapti de. Voy dod, voy dod. Bu hali qiziqchimidi bu deyapti. Bu ashulachi emasmidi deyapti. O'sha onaga to'g'ri kelib qolganini ko'rmaysizmi? O'shal mening dedi-da. Ana shunda ketdi. Men aytdimki, bo'lar ekan u dedim. Sal xushyorroq aytish kerak-da. Kim bir qarasam uzoqroq aytamiz. Shohroq aytamiz. Davra olam vahiy va hay. Let's get shing ahay ahay deb turdi. Aka dedim, yaqinroq, yaqinroq desam. Yo'qdi, shunaqa aytyaptiki. O'zing o'sha bilan bir xil bo'layapti-da. To'kam yomon narsa, Xudo saqlasin. Bugun mana Dilshod akam ham keldi, G'ayratjon ham keldi, dizaynchilar, aktyorchilar, akalarimiz, opalarimiz, singillarimiz. Bugun sizlardan ilhomlanib, sizlardan bir oziqa olib, bugun mana shu ko'rsatuvni birga-birga baham ko'ramiz, Xudo xolasa. Ma'murjon Xolmedov, shu yerdamisiz? Bizni nimalarimizni, nima deydi, repertuarlarimizni sekin-sekin birga-birga savol-javoblar bilan o'tkaziramiz. Bu yerda ustozlarimiz ham kelgan. Ma'mur Xolmedov, Jamshid Normatov, qarsagilar aymaylar. Rahmat, sog' bo'linglar. Harakat oldi. Umringiz uzoq bo'lsin Jamshid. Salomat bo'ling. Rahmat. Kamtarligimni aytmaysizmi aka? Oo, bebaho, beg'uborligingizni aytmaysizmi? Odobim oilamiz shunaqa. Oy, oy, oy. Ko'z tegmasin, ko'z. Kiyinish madaniyatingizni qarang. Kiyinishim bu vodiyligimdan bo'lsa kerak. Vodiyligingizdan. Chiroyingizchi, chiroy. Chiroyligim onam chiroyli bo'lgan. Ana, ana, ayollar biladi-da, ayollar. Ayollar biladi, umrlari uzoq bo'lsin, sog' bo'lsin. Qoyil, aqlingiz, aqlingiz. Zakovat. Aqli zakovatingiz. Hammasi bu ustozlarimdan. Endi ustozlarim dedilar-u. Madaniyatingiz, u hammasi ustozlar. Albatta, hammasi. Xo'sh, ustozlari haqida gapirdilar. Siz ham biroz eslab o'tib ketdingiz, ha? Oybek, Akmal, Yo'ldoshevlar ustozlari haqida qarsagilar aymaylar. Qarsagilar aymaylar. Endi ustozlar har holda sizni juda yaxshi bilsa kerak. Hayotda bo'lgan qanaqadir qiziq voqealar bo'lgan bo'lsa, qanaq qilib bu insonga sizlar ustoz bo'lib qolgansizlar, shu haqida gapirib bersanglar. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu dargohga, Fayzli dargohga tashrif buyurgan mana shu shogirdimiz Ajoyib Jamshidbek. Haqiqatda o'zi Jamshidbek duogan yigit.
Bu pulga ham qiziqmagan yoshligida. Faqat shu duoga mana xonadonlarimizda yoshligida shu 7-sinfmi, 6-sinfmi shu o'shanda endi ijodda uchqunlari sekin paydo bo'lgan. Bitta Jamshid beydi yaxshi xarakteri bor edi. Har bir davraga kirsa nimanidir o'g'irlab olishga harakat qilardi. Taqlid o'shandan boshlangan o'zi asli. Narsa emas, hali ustozlardan o'g'irlash. Ha, o'sha taqlidlar. Qaysi to'yxonaga kirsa vilka olib chiqib ketardi demaksiz. O'zi bitta odamdan olsa o'g'irlikka kiradi, lekin juda ko'pchilikdan olsa u ijodga kiradi deydilar, to'g'rimi? O'shaning uchun har kimdan, hammadan ozgina-ozgina shingil-shingil olib o'rganib, hozirgacha masalan qoyilmaqon qilib shevalarni, qolaversa taqlid san'atini ham juda chiroyli o'tkazadilar. Haligi ovqat to'kilib ketgan nimasi bormi uni? Voqea bor-a, shunaqa qiziq. O'sha aniq bo'lgan voqea. O'sha to'yga borganmiz, mana shunaqa voqea bo'lgan. Mana shu gaplashib o'tirib, mana shunaqa gaplar naqa bo'lib ketganda. O'sha pulga qiziqmaydi dedilar ustozlar yoshligidan. Endi hali pul olmaganingizdan keyin qiziqmaysiz ekanda. Ha, berishmagan. Aytganimki, haligi ko'rib xalqni ichidan ham oladi-da. Shunaqa yaxshi qobiliyati bor, umri uzoq bo'lsin ukajonim. Hamisha omad deydi bersa Alloh. Rahmat. Tanjoni sog' bo'lsin. O'sha bular bilan birga bo'lgan voqeamiz bor-ku, yog'och oyoq voqealar. Ha. Mana o'g'il farzandlar haligi farzand tug'ilgandan keyin ma'ruzalar bo'lyapti hozir. Qorakalar gapirishyapti. Farzand bu ulug' ne'mat deyishyapti. Inshaalloh bizga ham o'shalarni yo'lini bersin. Deb turuvdi. Endi ana ustozlarga farqi yo'q-ku. Kirib kelaverdi endi. Kanli sunnaychi yog'och oyoq akalar. Aligilar ham bor tayida. Yiqilib yuradigan yoshlar ham. Endi ichkarida ma'ruzani bilgan yo'q-da. Ichkarida dejurmiz. Dom-dom-dom kirib ketdi. Ey, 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 ey. Ma'ruza bo'lyapti yo'q-da. Deb to'xtadi anus. Yo'ni yog'och oyoq o'rtada qolib ketdi-da. Yiqilib qoldi. Deb to'xtadi. Ey. Endi qaravdi. Ma'ruza bo'lyapti yo'q-da. Endi u o'rtadan ham sal o'tib ketibdi-da, orqaga qaytgani nevegitni. Endi to'g'ri yuravera qolay deb, hali o'riklar turgan ekan. O'riklardan yeb turaman. Uni hammadan ko'ra novchoroqda u. O'riklar yeb yaxshi kayfiyatda turuvdi. O'sha ikki daraxtni, ikkita daraxt hali ayri ragatka daraxtni orasida olabay it turgan ekan. Yog'och oyoqda qochganini kim ko'rgan? Itdan yomon qo'rqar ekanda u. O'choq tomonga qarab boru. Voy to'p deb qochyapti-yu, qocholmayapti baribir. Yuguryapti-yu. Endi bizda povarlar ma'ruzani eshitib quyilib qolib ketgan ekanda. Ana endi sho'rva ham endi sal tirog'u, sal pastroq ekan. Jon holatda haligi itdan qo'rgan yog'och oyoq boru. Tiliq qayta bitta oyog'ini sho'rvaga tiqib o'tib ketsa-da. Nima bo'lib o'tib ketdi? Hey, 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 hey deganicha uni povaram qolib ketdi. Yog'och oyoq mana shu tomonga qarab yugurib ketdi. Yana povaram endi gapirish kerak emas-ku. Padaringa limonata, qani qoshiq deb hali betidan olib qo'yibdi. Ha, uni oyoq kirib ketdi. Nechiga? Yo'qal, kema. Olib ketdilar-da deb suzib yuboraverdi tezda-tezda. Ammo o'sha sho'rva undan ham shirin chiqdi-da. Undan oldingi ichgan aka sal mazasi nimami? O'zingiz qildingizmi? Chunki bunaqa zo'r chiqardi, oldim deydi. Haligi voqeadan keyin ana endi sho'rvangiz ochilib ketibdi. Nimadir qo'shibsiz dedi. Odamda nazarimi nimasidir tushsa ham bo'ldi. Nazar tushsa ham shart emas ekan. Oyoq tushsa ham yaxshi bo'lib ketar ekan. Ko'z tegmasin. Yana bir aziz insonimiz. Albatta umrlari uzoq bo'lsin. Biz bilan birga o'tiribdilar. O'zbekiston xalq hofizi. Umrlari uzoq bo'lsin. Orol Mirzo Safar. Qarsagilarni ayamanglar. Umrlari uzoq bo'lsin. Orol aka xush kelibsiz aka. Xushvaqt bo'ling, xushvaqt bo'ling. Xushvaqt bo'ling. Charchamang. Endi bor bo'ling. Rahmat. Jamshidjon, men o'zim qiziqchilikka da'vogarlik joyim yo'q. Bularni nonni yarimta qilish niyatim ham yo'q. Lekin ba'zi bir qiziqchilardan ham ancha ustunlik tomonlaringiz bor. Nonni butun qilib yesin bular, bularni hurmat qilaman hammasini. Mana rahmatli Obid akam bilan ko'p hazillashganmiz. Mirzo akam bilan ham, Mirzo olmaydi bilan ham ko'p hazillashamiz. Bugungi kunda mana Qo'qonlarga, vodiylarga borib qolsak, Mamasidiq akam, Xotamjon akamlarni ko'rib qolsam,
Abdulla Akbarovlarni, Abdurahmon Rasvonni ko'rib qolsak, ko'p hazillashamiz da. Endi Jamshidjon mana Beshariqdan topgan bitta noyob ukam. Oltinga teng san'ati bor. Lekin mana Oybekjon yo'ldoshim aytganlarida ular bilan yurganda pulga o'rganmagan bo'lishi mumkin, lekin menda yurganda pastayana men bilan pul to'lashardi. Yesiz ko'rmaydi deb o'ylar ekan menda. Yo'q, o'ylaganing to'g'ri. Endi men Jamshidjon rahmatli dadalari to'g'risida, Mansur akam onalari to'g'risida, ularda hovlisida ko'p tuzini yeb, hamma yaxshi kunlarda xizmatda bo'lgan, bu ham qo'ldan kelgancha meni yaxshi kunlarimda xizmat qilgan. Men o'zim juda ko'p aktyorlar, xopizlarga taqlid qilaman-u, lekin o'ylamagandim qachonlardir meni ham taqlid qilib shu baraka topib bir shogird chiqadi deb o'ylamagan edim. Lekin mana Beshariqda bitta chiqdi. Sizlarga Jamshidni o'zini ham esida bor deb yoki yo'q narsa aytib beraman sizlarga. O'qirsam Farg'onada Dishton degan tuman bor. Aha, biz u yoqda joylar jannatdan bo'lsin. Azam Zalatoy degan akamiz bor edi. Hamma to'ylarda ishtirok etardim, nimadir bo'lib bir to'yga bora olmay qoldim-da, eshitmay qoldim. Yo Azam akam rahmatli esdan chiqib, men shundan foydalanibdi-da bu. O'zi ham menga o'xshab kiyinib olgan. Yana bitta odamga bir Xorazmda bir shogird ukamiz bor. Ukamiz Ochil Matjonov degan. Yana bitta sherigini Ochilga o'xshatib kiyintirib, ikkalasi qora chiqki taqib, ko'zini yumib olgan. Kelishgan Rishtonda o'rtaga O'zbekiston unda hali xalq xopizi emas edim. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Oral Mirzo Safarov xorazmlik hamkasbi Ochil Matjonov bilan davrada desa, haligilar haqiqatda Oral Mirzo keldi o'ylabdi-da. Butun qarsak endi boshda mana shunaqa doppi aytishdi menga. Shunaqa o'xshatib taqlid qilgan bir soat odamlarning ichagini uzganda, ashullarda aytgan, keyin bilib qolishgan. Shunaqa chiroyli payz olib, ana shu birinchi nimasi Oral Mirzo Safarov bo'lishi mana shu Rishtonda shov-shuv bo'lib ketgan. Ana. Debyut Oral Mirzo o'sha Rishtonda paydo bo'lgan, ikkinchi Oral Mirzo o'sha yerda paydo bo'lgan. Jamshid to'g'rimi shunaqa bo'lganmi? Ya, rahmat, rahmat. Shunaqa bo'lgan. Men bora olmay qolganman, nimadir bo'lib bora olmay qolganman. Men shundan foydalanib bu Oral Mirzo bo'lib Rishtonda qattiq payz olgan. Ana ana. Endi Jamshidjon ko'p aytgan. Jamshidbek bilan haqiqatda to'ylarga mana baxtiyoram bor. Bizda davra o'borardi. Jamshidjonni ko'p xotinlarda nima qilib bo'lsa ham buni qiziqchiliklariga, buni yaxshi gaplariga intizor bo'lib to'ylarga olib ketib qolardik-da buni. Uni vaqtini bo'shligini ham borasan deb turib olardik-da xullas kalom. Olib ketardik. To'ylar endi juda vaqtlarda fonogramma kam, iPad, paypad, mini disk, ana u manekinda turgan gruppalar yo'q. Jonli aytadigan san'atkorlarga xalqimizning ehtiyoji katta edi. Juda ham payzli to'y bo'ldi. Qaytayotganda endi yo'lda haligi o'rtadan tushgan pulni qism qilishga nomus qilib uyda qiladigan bo'ldik. Toshkentda shimoliy Sevrovostok dahasini hamma biladi. Mening uyim o'sha yerda. Naq 4-inchi etajda turaman o'shanda. Chiqib ketayotganimizda chiroq o'chsa bo'ladimi? Hamma orqamdan kelyapti. Jamshidman yetalab olgan. Jamshid orqadagilar o'zlari to'g'ri, yo'q men seni yetirib chiqaman, endi menga baribir dedim. Shunga o'xshab bu yigitni ijodiga baraka tilayman. Bir ikkita xopizlarning nomidan Jamshidbekdan hozir taqlid bilan bir tabriklamoqchiman. O muborak. Ana qari qarsiga yaramaylar. Marhamat. O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti sahnaga chiqaymi shu taqlid. Keling. Yo, siz qarsiga iltimos menga. Yo'q. Hozir Jamshidni mamna qilganini ko'rdingizmi? Yo'q, ko'rmasam bo'ladimi? Haqiqatda ko'rdim. Keling. Chiqarib qilmasak bo'lmaydi. Keling, marhamat. Kirgizib qo'ysang bo'ldi. Ey, Oral Mirzo Safarov, ustozimiz, xush kelibsiz, xush kelibsiz. Jamshidni mana shu benefisti bilan O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Olamjon akam Yoqubov tabriklaydilar. Ey. Qiziqchisan. Yelin ichida ajoyib. Ey. So'zlaring bor barchamizga g'aroyib.
kamtar bugün ketme sahneden tayvay. Benefistin kutlu bulsun Cemşitcan. Şimdi joylar cennetten bulsun. Halk artisti Nabakem Rahim aslında Kokan'dan bugün bilesler. Gaybana trik bugünlerde Nabrahim Cemşitcan düşünün tabrikleyin bulardılar. Bizi bir şarkımızda da işte yakışık kızı kızlar çıkışını arzu kılardık. Bana soğuklar kalıp, başkalar kalıp körlerde taklit kırıp yerine tanılıp getirdim bana. Uzun mihnatı bile, küçü bile bana yakışık konsertler kıldı. Bana Nasreddin Can beni biz korsatımda çakırıp bugün hemmemizi çakırıp şuna kadar çırağıyla küller golü yaptı. İcadına bereket versin. Bu dünyanın şakşakaları, turup gitti temir takaları. Cemşir döndü başına sağ olsun, ahli ayrağı böyle şakaları kasaylar. Sevgiler! Biz cüda hürmet kılardık, yakışık olardık. Uzbekistan halk artisti Polat'taki Said Kasim bugünlerde Cemşir kınığı tabriklerdi. Kevyaka. Oh, bacı yanım Cemşir. Yeri sattık degen ciyan. Yer satken yer olmaydı ciyan. Bana o yapın bazı niçak. Bana sanki tokusun pul. Olsun bunu onun gibi var. Üstümü yanıydı kalsın. Onun hadi tokan boğaydı pul soruyu vurmasın. Onun bugün un satı olsun. Ondan 70 kilo o kadar olaydı ciyan. Uğra, omaç, kesken ağaç, samsa, atala. Bar kızım, bar, bar. Tokusun olamayı 90 tekrar peştin ciyan. Sağ ol bugün degen. Uzbekistan halk arasında turundaki azizim. 88 yıllar yakında gördüm. Yakşı, Halihem. Cemşit, sen şuna tabrikler dilerim. Boy Ege. Gayet. Mübarek bir günde çiraylı korsiyatını kuvahı oturumuz. Kani indi. Kani indi yaşlarımızda orası da. Cemşit, canı okşayken kızıkçılarımız kop olsa. Taklitçilerimiz kop olsa. Şeyvelerde yakşı bilgen kızıkçılar kop olsa. Kızıkçılık sanatı, tiyatr sanatı bundan da gullab raf nak topardı karıştaylar diye nekendi. Uzbekistan halk artisti Abbas Bakirov. Sen haksan oğlum. Bu katlı kırgınlarının başta sürgen hanının özüdür. Niçin her nesilge yetken aklın şimdi kalyen doksaydır. Niçin sen hem yangın yüreğimde zahar saçasın? Biz nin bir şarıkta şundayı kızıkçı şagirdimiz bağırırken o biz bilme yüreğine kendimizde deyip kaseti okuyun ekinler. Joylar cennetten bulsun. Üç ay boladı yakında vefatları. Hemmemizi kaybına ustazımız şeydi. Futbolda kim yakışık olsa? Cemşit. O da hala zıvdı. Katta stadyon topemiz. Ben darabaza ben bulamam. Sen bana 11 tepesin. Hop mu? Fakat gol urmaysan. Fakat bana doğrulup tepesin, ben kaytar uğurum. Hop. Zeyreksen ki mayla ayağım arasında otkız varız. Ahbar İmam Hoca'yı. Dikkat kılın. Kokan'dan yapıramız ve korsatamız. Kokan'daki merkezi maydanda. Kokan 1912 ve Beşarı'yı yenge tutuluyen Beşarı kolektif ortasında uçuruşlar bulup yaptı. Super Liga'nın komandası min afsus ki yangi komandaga mağlup bulmakta. Hesap 0-3. Her uçuyla topunu Beşarı komandasının 11. numaradaki bombardir hücumcusu Cemşit Normatif kırdı. Birisini ayağı bilen, birisini başı bilen ve gerek bu sürüye görmeye kaldı, birisini kolu bilen kırdı. Sağ olaylar. O'zbekiston xalq hofizi Oral Mirzo Safarov. Rahmat, Oral aka. Mirzo bo'lsin. Oralga endi pul yo'q endi, studiyada gul bo'ladi. Ma'mur aka, Ma'mur Xolmedov ham endi Xolmedovlar sulolasining davomchisi. Mirzabek Xolmedov qirol bor, pulga qiroli. O'sha insonning davomchilari Ma'mur aka. Mana siz mana shu davomchilar deb sizni aytib o'tib ketishimdan bo'yicha siz Toshkentdagi eski to'ylarni yaxshi bilasiz. Bilamiz albatta. Ulug'bek aka
Bu adam Namanganda uy içisiden, bu adam orta abarış yönelişi de bürülüş yasagan. Yani biz yaşlılığımızda toy başlaşıp emmesi, kavim karındaş emmesi. Emme geldi, hamme geldi. Tursunay Han hala kanısız. Dişlerde uzgertirip, Assalamu aleyküm hanımlar ve cenablar. De birinci Uzbekistan'da şu Toshkent şehirde uşaligi yenge, yenge Toshkentliklar dedi, yenge Uzbekler dedi, Ruslarda Noy Ruslar dedi. Uşanakalarda toylarını ulubeyken uşa dedeman da bolar mıdır uşa payda intirkendi. Restoranlarda kullas restoran değilik. O payda havlu da bolar toylar. Uşa restorandaki toylarda birinci orta barışta şekilini uzgertir varken ve hısa koşken bir düşü insan hazırım ulubeyken Abduhalil. Yani Cemşit'te aldığında bana davlat tadbiri buladım ya bir hizmet buladım. Avazımız hem bir kıl. Ha, ki gen Cemşit'te bir acayip narsa var. Bu hamma ham berilmaydi. Xudo tomonidan beriladi. Bitta narsani aytib berasiz-ku. Mana shu narsani skelet bo'lsa, unga yurak, jigar, ko'z hammasini qo'yib odam qiladigan bir ajoyib xudoim bergan iste'dodi bor. Jamshidbekka san'at darajasiga olib chiqa oladi. Ha, san'at. Ulug'bek ham uylariga telefon qildim. Ha. Tut. Tut. Alo, deb kenayim oldilar. Assalomu alaykum. Keney yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Keney aytsam. Ulug' aka dedi. Yo, men ulug' emasman. Keney o'sha yerda bitta narsa turgan ekan. O'sha qaysi chislo shundan ko'rib yorsangiz, bloknotlari uyda qopti. Ya, ulug' aka. O'zingiz kelib ko'rib oling. Men xamir qo'yaman. Keney, men Jamshidman. O'ta olinardi-da endi. Assalomu alaykum. Jama qalaysan? Ulug'bek ham endi bitta kattaroq xalq artistlari bilan to'y olib qo'ygan bo'lsa yoki ikkita to'y bo'lib qolsa endi bittasiga xolasam olamasam mani jo'natishardi. Endi u odam mani ko'rmagan, bu odamni ko'rgan. Ulug'bek, siz va'da beruvdingiz-ku? Yo'q, aka mani bu yoqqa chaqirib qolishdi-da. Mana jama o'rnimga boradi, aka. Endi bu yosh bola bo'lsa, aka siz bitta olib borib ko'ring derdi. Endi men olib xuddi ulug'agan olib borib, ulug'agamdagi o'rta borardim ulug'begamdagi. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar desam, ulug' kelibdi-da o'zi baribir derdim-da qarasa men turgan bo'lardim. Demoqchimanki, ulug'begam farvot qilmasdan adinkadimni olishga harakat qilardik. Ko'p shunaqa voqealar bo'lgan. Ulug'begamni yaxshi ko'raman o'shaning uchun. Ulug'bek rahmat. Do'stimasin. Jamshidga omad tilaymiz. Bundan-da yaxshi ulug' martabala bersin. Rahmat. Dizayn jamoasini albatta bir yetuk vakillari bizni akamiz, qadirdonimiz Dilshod akamizga qarshisigilar aymaylar. Umrlar uzoq bo'lsin. Endi biz dizayn guruh bo'lganimiz uchun hali siz endi o'zingiz yo'nalishingiz Shuhrat akamiki bilan o'xshaydi ikkala o'ylarni hali holatlarni atmosferalar bilan tushuntirib berasizlar. Shu bo'lgan voqealarda mana hozir hali taxta oyo o'shani unga yana bitta repertuaringizga narsa bor. O'sha endi vodiy tomonda bilinadi, do'l deydi o'shani anu. O'sha sunna chalganda katta haligi barabanni bum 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 urib turadi. Yanvar oyi 22 gradus sovuq. Qassob bola, uni akasi doirachi. U endi haligi rabochiy barabanni chaladigan bola. Endi o'shali do'l uradigansi shamollab qolgan, borolmay qolgan, beshik to'y. Yurdigan hali qassob ukasini olib borgan, ikkita yosh bola borib olishgan. Borsa hali ko'rpacha bo'yotganmish, endi hali uradigan. Ursani borib ketganmish. Bo'shashib qoldi. Nima qilaman buni degan hali qassob endi bilmaydi-ku. Yur men bilan degan, ozgina olovga tutib olsang degan, sal o'ziga keladi degan. Sunnaycha rasa maqtasin deb rasa olovga tutibdi de haligina. Uni ovozi o'zi qilish kerak. Hay hay hay, beshik keldi, davay chalamiz. Bo'l, ey qanisan. O'cha tomondan yugurib kelyapti hali. Boshlang, boshlang deb qo'lida. Sunnayni olib turib, la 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 qisa hali qilish kerak-ku. La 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 tang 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 qilamiz. Bu bittasi. Ikkinchisi Ahrol akamni esladingiz. Mening Dilshod degan o'rtog'im bor, doirachi. Ahrol akam bilan umuman chiqmagan. Endi repertuari bilgan odam endi yonida doira chalganda qanaqa boshlanadi, nima qiladi? Ahrol akami doirachilarni hali vaqti bo'lmaganmi, mazasi bo'lmaganmi? Dilshod chiqqan. Boshida endi hali katta reis bilan o deb boshlanadigan joyida
Ondan keyin iki ko'zga o'tib ketish kerak ekan. Salom ada desa doiracha rum tutam da dum dam tutam qilib hali anaqaga o'tib ketish kerak. Mada desa doiracha yana tirq turganmish. Usulga o'tish kerak. Da da desa tirq turgan. Endi repertuari bilmaydi-yu. Jahallari chiqib ketibdi. Doirachiga qarab, "A chaling" desa doiracha ham, "A etingdirmish." Yengisini et vereyim. Eting, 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 eting. İki de hani çişki olay geç bu arada Zubaceski diyemiz. İki de Zubaceski ormanda ketuat gereken. Birinci Zubaceski ikincisiye karab, ayağım ağırıp gitti. Dese, tıpratikan çıkıp yaptı yolu giden. Hani ikincisi karab, ay yürü bana abdobus geldi, şimdi ketemiz dipti. Şu da kadar sana ayağı ağırıp gitken, bu tuğleyken o sal boş rağı kesin, şu anda ketemiz dipti. Tuğleyken. Mana shunaqangi kulib yurish hammamizga nasib qilsin. Mana hurmat qilib tashrif buyuribsiz boshim osmondan yetdi. Endi To'lqin aka ustoz hali tiriklar, umrlari uzoq bo'lsin. Dublyaj qiroli. Qaranglar azizlar. Garik bitta kichkina bering, mikrofonni beringlar. Menga eslating To'lqin akam. Qarsagilar. G'ayrat Boymirzayev, ajoyib aktyor, Hamza teatrini aktyori, yetuk aktyor xudo xolasa. To'lqin akam eslating. Ben endi taqlidchi emasman, qo'ldan kelgancha o'zimiz hazillashib ustozlarga havas qilib yuramiz. Texnika mo'jizasini ko'rganman, ulay kim unaqasini, ulay yer birinchi marta ko'rishim. Jamshid Normatov, qarsagilar. Mana shu ovoz, mana shu odam juda ko'p kinolarga 3000 tadan oshiq kinolarga ovoz bergan. Bu odamlar punktualni odamlar bo'lgan. Uy ish, to'yma-to'y yurmagan, to'yga chiqish uyat bo'lgan ekanda endi u paytda. To'yga chiqish uyat bo'lgan u paytda. Mana kattalar aytsin. Kelinlar qo'zg'alonda Soat Sharipov qo'lidan tarelka tushib ketadi onasini ko'rganda. Men Sharipov degan odamga aytdim. O'sha bilan yurgin. Bunaqa to'yma-to'y yurmagin bolam degan. Endi qaysidir ma'noda shunaqa bo'lgan ekanda endi o'sha paytda. Dramaturgiya odamga yoki aktyor ulug' odamga bunaqa to'ylarga chiqish uyat bo'lgan ekan. Lekin ovoz butun dunyo taniydi. Dublyajda ko'p ishtirok etgan. Uni Ulug'bek degan bir yaxshi o'rtog'imiz bor, Ulug'bek aka. Ovozini To'lqin akamdan ham ko'ra uniki o'xshaydi ko'proq. To'lqin akamga o'zidan ko'ra uniki o'xshaydi. To'lqin akaniki ko'proq o'xshaydi. Telefon qildi. Tut. Tut. Ha, To'lqin akaga qildi. Davay, billa-billa gaplashchi. Alo dedi To'lqin aka. Kim bu ham? Alo dedi. Nima deyishdi bilmadi, dovdirayapti. Eshitaman dedi, u ham eshitaman dedi. Qo'rqib ketyapti-da. Nima desa qaytaryapti. Alo deyoradi To'lqin aka. Boshqatdan qiling, ovozim o'zimga qaytyapti deb. Hey! Ruxsat bersanglar, Mirzo Karim shoirda men bir fursatga keling aka. Assalomu alaykum. Men ko'rib juda xursand bo'ldim aka. Keling aka, keling. Mayli, oyog'ingizni olib tashlaymiz. Chiqsi yo juda bir sportivniy holatdasiz. Umringizmiz. Sher yoqmasa qochishga udobli bo'ladi degan ma'noda. Krossovkalar kiygansiz-da. Umringiz mahallamdan. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Kulgi sevar do'stlar, ustozlar. Dar haqiqat Jamshid bey muxlisman avvalo. Chunki o'sha kulgulari o'sha mazah bilan kulguni farqini biladi bu inson. Bu ijodkor. Va o'sha askiyalari ham pardali, ibola, xayoli, hijobli menga juda yoqadi. O'sha ayniqsa shu ota ona ota bilan ona o'rtasidagi farzand bilan ota-onani o'sha muomalalari, o'zi o'sha bir vodiycha lutflar ana shu askiyadan o'rin oladi. Endi o'zlariga ham yaqinda telefon qilib aytdim-a, men shunchalik san'atingizdan bexabar ekanman, men endi siz kashf qildim, endi topdim deb va keyin ko'p tadbirlarda birga bo'ldik. Aslida tanishganimizda juda yosh edik, unda ancha vaqt o'tdi. Kechagidek yodimda bari, armonlari qiynab o'tadi. Qaytib ketgan bahor singari yoshlik bizni tashlab ketadi. Kimga yoqib baxt chirog'ini, kimga tutib ishq sharobini, qalbga solib so'ng firog'ini, yoshlik bizni tashlab ketadi. Yuzlari gul, so'zlari asal. Go'zal bo'lgin bir umr go'zal, chiroyinga bitguncha g'azal, yoshlik bizni tashlab ketadi. Bo'y egilib oqaradi soch, yomon hislar yuragimdan qoch,
davr ekan mirzo ne iloj yoshlik sizni yoshlik bizni afsuski barchamizni tashlab ketadi. Hozir mana shu qiziqchilar askarchilar yonida buni askiya aytaychi kulisharmikan bir o'zim sinab ko'rmoqchiman. Ko'ringchi bizga qiyinligini bilib olasiz. Vodiyda avval shu ertalabgacha to'ylar bo'lardi. Avval shu azonga yaqin to'y bo'pti. San'atkorlar charchab ketgan, och qolib ketgan, to'y boshi kelib sizlarga alohida joy qilib qo'yganmiz, alohida xona qilib qo'yganmiz deb ko'ngillarini to'qlab ketishib, shu 5-6 soat, 7-8 soat to'y bo'lgan, oxiri bolalar charchagan, sozandalar ham, hofiz ham charchagan, shu to'y tugab hamma tarqab bitta xonaga kirishib, birin-ketin kirishib ketib tursa, qo'llaringni yuvib olinglar, hozir ovqat keladi debdi. Qo'llarini yuvib kirib o'tirsa, ozginadan keyin bir 10 daqiqalar o'tgandan keyin, kelinglar qo'lni yuvib olinglar, ovqat ham bo'lib qoldi, hozir suziladi debdi. Yana qo'l yuvibdi. Hayron bo'lib yana kutib ovqatni kutib o'tirsa, yana bizda endi chilopchin deydi, chilopchinni yana abdastlarni ko'tarib kirib qolib, kelinglar qo'llaringni yuvib olinglar desa, doirachi hofizga qarab, hofiz bir yo'la betni ham yuvraylik, tong otib qoldi, uyga ketaveramiz ishkalakan. Hofizlarimiz ham, san'atkorlarimiz, ijodkorlarimiz ham charchamasin, askiyachilarimiz ham charchashmasin. Rahmat, rahmat. Qarsagilar. Zakarim aka. Mana shu yerda o'tirishimiz ham o'ziga xos sababi bor-da. Sababi ham kichkinagina Allohning ulug' ne'matlaridan bittasi salomatlik. To'g'rimi? Mazzamiz bo'lmasa, hozir bizga siz ham konsertingiz tatirmidi? Tatirmasdi, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Sog' salomat bo'lib yuraylik, doim kulib yuraylik. Davom ettiramiz Jamshid Normatov. Qarsagilar. Rahmat, rahmat. Endi o'sha Bravo jamoasi yangi million jamoasini ajrab alohida ijod qilib turganda, o'shanda Otabek Mirza Xolib ukamiz bilan birga ijod qilib, aka shu Bravo jamoasini shakllantiraylik. Milliard ot qo'yishdi, keyin Bravo'ga o'tishdi. Men aytdimki, endi unaqa yugur-yugurlarga toqat yo'q bolalar bilan qo'shilishib. Men o'zimni partiyamda kichkina chiqib, shevalarda aytib chiqib ketay degan narsa qilingan. O'sha siz aytayotgan narsa. Ya'ni ob-havolarda shevada aytsak qanaqa bo'lar ekan deyilgan. Buxoro shevasida, Toshkent shevasida Otabek Mirza Xolib Jamshid aka, endi bu million Bravo jamoalarda temp tezroq ekan. Mana yakkaxonga qaraganda. Oke, tezroq bo'ling. Oke, Jamshid aka, mana ob-havoni biz shevalarda aytsak qanaqa bo'lar ekan deb tutadi. Uni ham mikrofonni beradi, uni ham temp tushib ketmasdan tezroq ijro qilishingiz kerak. Odamlarning manieriyasiga qarab temp tushirib yubormaslik kerak. Endi o'sha yerda o'sha narsa ijro qilingan. Mana masalan Andijonda qanaqa bo'lar ekan? Aka, abetgacha dim bog'latdi. Abetdan keyin jichchi-jichchi yomg'ir yog'ib, rosa oshiydigan havo bo'ladi-da deyiladi Andijon mavzusi. Buxoro, akajon Buxoroga abetgacha nam havo bo'ladi. Abetdan keyin kam havo bo'ladi. Shundan keyin ham agar aroq ichgan odam orqasidan qasam ichadilar. Agar men bu yak marta quram, murdaravam tojichasiga. Agar men yana bir marta ichsam, o'layagar degan. Namangan shevasi. Namanganda endi shevasi artikulyatsiyasi o'sha ob-havoga biz shunaqa kulishib tushganmiz. Assalomu alaykum, efirda oha bobo deyorar ekanda ob-havo. Oha bobo emas, ob-havo. Voy, baqirma, jahlingiz chiqmasin. Namanganda yengil havo bo'ladi. Bo'ron bo'lmaydi. Ertasiga nastaringullar ochilib ketaveradi, sochilib ketaveradi. Mayda-mayda yomg'irlar yog'adi. Shunaqa tiniq Shvetsiyaning havosi bo'ladi. Bizda bo'ron bo'lmaydi, to'fon bo'lmaydi. Bunaqa havolarni biz yuragimiz ko'tarmaydi. Toshkentchasi bo'lsa qanaqa bo'lar ekan? Assalomu alaykum. Bizda abetda ham quruq havo bo'ladi. Abetdan keyin ham quruq havo bo'ladi. Azgincha yomg'ir yog'adi, lekin baribir ko'chadan kelsangiz ustingiz quruq turaveradi. Desa, tushmadim, qanaqasiga quruq turadi? Tashqari yomg'ir bo'lyapti, uyga kelsa qanaqa ustiga quruq bo'lib qoladi? Desa, yo, toshkentliklarda azgina aql bo'ladi-da, zontigi bo'ladi. Savay malladiz, dedi. Sog'liq borasida bitta narsani aytib ketdilar, sog'liq haqida gapirib o'tib ketdilar. Haqiqatan sog'lik bu boylik. Sog'liq kerak, o'rtoqlar. Birinchi o'rinda sog'liq. Sog'lig'ingiz bo'lmasa, siz o'zingizni joningizga o'zingiz ichi achsin, o'zingizni ichingiz achsin. Chunki siz oyog'ingizni ichi og'risa, yuragingiz og'risa, qaytlaringiz og'risa, yaxshi ko'rgan navaringiz ham oyog'ingizni bosishdan uyog'iga o'tmaydi. U ichingizdagi og'riq, dardni o'zingiz bilasiz xolos. Uni ular bilmaydi. O'zingizni o'zingiz asrang, o'zingizni o'zingiz avaylang. Hadi ham o'qdan cho'qqa urib
u mana katta o'g'limga ana uchastkani qoldiraman, kichkina o'g'limga Nargisini. Endi ana nimada dacha olib qo'ysa kelajakda qiynalmasin. Hoy, ularning taqdirini Parvardigori belgilaydi. Ularning rizqini o'zi beradi. Siz bilan biz tashab ketganimiz bilan u nasib qiladimi? Yo'qmi? O'shaning uchun siz o'zingizni o'ylang. Mayli shu yo'l yo'laki shifa o'zingizni o'z o'qdan cho'qqorib, nariga dachani ham olib qo'yganim deydi, deb yuraverib, yuragimni yarimini ham olib qo'ygani deydi, degan gap bilan bir xil bo'ladi. Infarkt ham olganim deydi, bilan bir xil bo'ladi. Undan ko'ra bo'shashmasdan, sal shoshmasdan aka, mana qorin og'riq mavzusini qilganmiz konsertimizda. Voy voy voy. U bir yilda, bir ikki yilda, bir uch yilda bir keladigan voqea, bo'ladigan voqea. U ham hojatxona yo'q joyda keladi. Haligi giloslar yeb, sal xomaganda. O'rikchi. Bu pishibdi-yu, bu ham sal. Ye, anu chirik joyini yevoribman, hech narsa qilmasa kerak. Deb tursaligi, manaman degan do'stingiz bor, ishonib turgan. Mana shu bezgas suvni bitta ko'tar o'rtoq, chanqayotibsan, deydi. Shuncha o'rik ichgan yeganingizdan keyin, gilos yeganingizdan keyin orqasidan uni suvni bilmasdan ichirib yuboradi-yu. Ana gideti bir 40 minutlardan keyin haligi akani sekin kuzatasiz. Manda bo'lganda qurt dedi chiz. Ikki marta qurt dedi. Uju uchinchisida uju organizmda o'zi "Oka, meni ham to'g'ri tushuning" dedi. O'zimiz zaniklik uchun turibman, bo'lmasa ana qilardim. Tezlashtiring, oka deb organizm gapiradi. Manetingizni o'zi tellaydi. Rangingiz oppoq. Birovga gapirgingiz kelmaydi. Qattiq harflar yo'q. Qaraman aka, deya olmaysiz. Zo'rg'a hey deb gapirasiz. O'tgan biladi, hammadan o'tgan, mendan o'tmagan degan odam yo'q. U demak tug'ilmagan hali. Yo, yashamagan. Manda tavba qildim, tavba qildim, Xudo suygan bandasiga dard beradi dedi. Juda ko'p bo'ladi. Nafsda bu. Oma xijolat narsa-yu ham. Mana shetlardan suv oqyapti. Oma o'zimni bosib, xuddi qonim og'rimagandek bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa yo'q deydi. So'rayman haliga hojatxonani ham. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimi? Aka, hojatxona yo'qmi shu yerda? Siz uniki og'rigan yo'q-da. E, qachon keldilaring? Aka, shu yerda manman, uni ko'rsatib yuboring. Agar o'shanda agar dushmaningiz bo'lsa bor-u, bilib bilmay. Ah, desa hazillashib. Ana keyin quyoshni orqaga berib birpas turasiz. O'zingizda nima gaplar deb. Bir soat ushlab ketmanganda turing endi mana shu yerda. To'xtang endi, sal o'zingiz kelsin. Perivaldan tushib kelyapmiz. Haqiqiy bo'lgan voqea buni konsertda qolganini aytmaganman, xijolat bo'lib. Epika degan mashina tog'dan tushib kelyaptilar endi oilaviy. Orqada bola chaqa o'zlari oldidalar, oynadan chiqarib olib, orada perivallarda, tog'larda zilol suvlardan ichib oladilar. Orada bir qatiqlardan ichadi, orada bir meva chevalardan yeydi. Endi uni yo'rganingizdagi abratkasi ham bor-u. Endi perivaldan tushyapti-yu, qurt deyapti ichi. Deyapti, uni na oilaga aytib bo'ladi, na yoningizdagi sho'pirga aytib bo'ladi. Unaqa narsani jigaringizga aytib bersangiz ham kuladi-da. Qurt deb ikki marta emas, uch marta bo'ldi uniki. Sho'pirga, uka, to'xtab qo'yasiz shekilli bironta joyda. Desa, sho'pirdaqa nimasi yo'q. Hozir gazga yetib olaylik deb to'xtamayapti u ham. Nariga metam, bu ham to'lay ekan, nariginga kiramiz. Uka, yengil emasda lekin. Tellab ketyapman-da uka, mazza qochyapti-da. To'xtavering. Endi kunduzi-ya, bo'lmasa to'xtang, narigasiga kirik, deyaverdi. Uka, hozir o'lib qolamanga tushdi uji. Oxiri endi qish kuni metan gazga kiruvdi, metan ham o'chirid. Anu hojatxona undan battar o'chirid. U kishi endi ikkala krasovkasini, ikkala oyog'ini ham yechib bunday qilib kelyapti ekan. Endi tog'dan tushganiga anu ahvoldan keyin bitta oyog'ini zo'rg'a kiydi. Bitta krasovkasini, bittasi kiyilmagan, endi kiyish mumkin emas. Ishonsiz. Endi anu M, J bor.
mı tola? 10 takıya beni 10 tasıyam. Yani biteden taşkarda kütü uçuyam var. Odam köpte. Yani alı kütü digenlerge ahamiyat berin. Ne kutural? Hıcaletten bugün yok da. Kütü yaptı da. Yani yanıdaki bilen Ali Rıza, ben şiddet kütü yapmam. Hali bereket miyim ben digenge hoşam ne kutuyam? Siz ne şıkırastı? Yanıdaki bilen dost op gitti. Ne için ömür telefonuz? Bir payt hali epikedeki aka kirib keldi. Aka ishonasmi opa? Qo'l man etdi. Uji tugagan, oxiri 3 marta qurt o'tib ketib bo'lgan. Uji o'ldi-o'ldiga yaqinlashyapti. Bitta krasovka kiyilgan. Taz kiyilmagan, qo'l man etdi. Uya to'sa bo'lardi-da. Uni xotindan xijolat bo'lyapti-da. Shunday ani hojatxona talpaga kirdi-da odam ko'p joyga. Jon akalar bo'linglar, kim bor? Can akeler bulaylar deyip kırıp geliyor yaptı. Bütün halege türgen akeler var o. Toylarda akege yol verin, akege gelin gelin deyip güzel ediyor. Hut şunaka akeyanı kütü alıştı. Akeler bulaylar, can akeler yığıyan var az gine. Şimdi can akeler de içi de var o. Bana bir metrege vuracak kılıylar. İlki kişi başımda çöp kaldı, ortağlar. Ailem belen ki hemen her sabah da onun içi de. Can akeler bulaylar diyordu. Ahırdan bitti aldın gibi de kabinke, de doppileke. Şimdi durdu, bütün metengezde karşıya göp gitti. Bolarak yani bu şu, yani pistoletçiler geçe havara bırakın da. Uzağa adam diye kaldı, akege bezi uçurdu. Bırak yansı, diyordu. O ake umuman başka manada durgen eken. Nastım diye aldı da, nüme bakır çakır bitti. Dip oturuvası bulamı yana. Ne ettim ki, ake yendi, kete orayın dedim. Hullas, sağlık. Sağlığımız bo'lmasa bo'lmaydi o'rtoqlar. Birinchi o'rinda sağlığımız bo'lsin. O'shaning uchun yaxshi yuraveramiz, xudo xolasa. Yaxshi ketyaptimi? Yaxshimi hamma? Akalar yaxshi keldinglarmi? Nima kamchilik, nima bo'lyapti? Meyvalardan olib o'tiringlar. Endi o'shaning uchun ehtiyot bo'linglar deb qo'ymadik meva ham. Endi qo'ying, xudo saqlasin. Mana farzand aytaman-da. Kimda o'g'li, siz o'g'lingiz-a? Neçe girdi? 12'ye. Her tuğulgen günü de tort bilen şambam. Happy birthday to you. Happy birthday. Kulayın. Mayı tamam biz de boğma yaptı buna kanarsalar ya. Eğer uşap etti. Happy birthday değil mi? Kim tuğulgen? Dedem atım diyem tuğuluk bile var mı gen de? Cemşit Bey değil mi gen? Hey bala. Kiçinen atını mıydı? Kilo var mı? Happy birthday to you bo'lmagan da. Onam rahmatli eslatardilar. Dadasi bir yilda bir marta tug'ilgan kuni, gapirib qo'ying, maqtab qo'ying, yaxshi o'g'lingiz. Ya, ha, bugun tug'ilgan kuningmi? Bugunchi bo'lmasa senchi. Yerda chopmaginda molga qara. Sen javob raqamingni bugun tug'il, podarkani qarang. Podarkani qarang, Bolam shunaqa mazza qilib yashayapsizlar. Ustani yaqin-yaqindan beri chaqiryapmiz, o'zimiz qilardik hamma narsani. Hozir qo'p qo'y ketmandi. Qo'p qo'y, bor, darsingni qil. Yasha bersa bo'ldi. To'g'rimi yana to'g'rimi? Kirib, chiqib, yashab, turib, o'ynab, yurib, yotib, unaqa turinglar endi buni tomonda yopamiz demagan hech qachon. Mana bo'ynida nimasi ham bor ekan. Mayli, umri uzoq bo'lsin, tanjoni sog' bo'lsin, katta yigit bo'lsin. Ha? Ha, meyve satıydıken akamızı karayın. Şimdi meyveler durup deyin, satıcı deyin, müşahaleye karın ağrı vakası bugün eken. Salam aleyküm, akat ziyi misiniz? Kırırırt, iki maddesi bu bugün. Ye. Oy, ketemen şekilde yığıştıramız. Şimdi bana şirin o. Sokka. Salam aleyküm, akat. Kançada bu şaptalı örgüleriz? Oo. Oh. 10 mingdan deyapman 9 bering. 9 ming bering ketaman men. Chirimaganmi chiqa hamma joy bir xilmi? Aka 8 ga bering. Bering, bering, uka, bering, ketaman-da. Oy. Bering, bering, ketaman, bering. Aka 7 ga bering. Aka tezlashtiring, ketaman hozir. Bo'ling tezlab, oling, oling, oling desa. Oltiga bersangiz hammasini olib.
دیگه نگه حالی یکی هم یا من بولده اوکه 10 میندن بردین که همی همی بولده جه دکنزه ساتاده اینده یشیگه خوشب ساتاده چی ده برسیز بولده شنقه واقعه لر کب بگم واقعه اینده شنقه خلاص بزده اینده من ایجادم کب راق رسکست که یخش بگم واقعه لر کمدن کم لطیفه ایتمن چونکه لطیفه بو بومگن گب بگن قیزدر معنا ده لطیفه بوب کتلگن او لطیفه نام بلن لطیفه ده بتا انیدوت ایتی بریم دیده دمگو انیدوت اونو شام سیزن بلو راد لیکن من ایت ده من ایتیاد کن نرسلارمز بر کزمز بلن کرگن یا که حقیقتن هم یقن تشولچه اکیمزده ایشتگیمز بگن نرسلارده ایتی بیرم من سلارده من آزگی نبوسیم مقصد اوچست که قروب اوی سالب کلیجه ده بر نرسلار عمل اوچمز بگبلر bu qiziqchilik san'atidagi men o'zimdagi narsam shu ichimda yorilib ketmasin shu yaxshi voqealar xalqimiz ham eshitsin degan ma'noda ijod qilinyapti xudo xolisa inshaalloh valiga Jamshid Normatov shunaqa ijodkorlar bor mamlakatga pul zarilligi bilinib turadi-da tezroq nima qilsa edi endinga ham to'y bor yo to'y uchun ijod qilmaymiz u ertaga reputatsiya uchun reputatsiya uchun emas. Bu o'sha haligi bo'lgan o'zbegona lutfkaram yaxshi gaplar. Yaxshi ham o'zbeklar bor aka. Bo'lmasa bir tiyimiz. Chunki bizni o'zbeklardan boshqa kim eshitadi? Mana xudo xolasi safarlarimiz, mana u yoqqa bu yoqqa safarga borilyapti, mana u yoqqa bordik, bu yoqqa boshqa davlatlar kim kutib oladi bizni? O'zbeklar. Biz qana qilib Toshkentga ko'p bo'lib egallab, ko'p bo'lib ketgan bo'lsak, dunyoni ham to'y ko'p o'rtaga shu aytib bermadingiz o'ziz boshingizdan o'tgan boytdan bir bo'lgan voqeani aytyapsiz qaysi to'yga borganlar Jamshidjon ha aytib bering har kuni to'y kechqurun har kuni to'y endi bo'lgan voqeadan ketdimi bo'ldi Jamshidjon shundoq chiqqanlar onalarni chaqiradigan joyi bor cho'nchaklariga qo'llarini tiqib chiroyli onalar to'g'risida she'r o'qib turib Nargizaxon Shohistaxon onajonimizni mana shu farzandlarini chiroyli qilib duo qilib berishlari uchun taklif qilamiz qarsaklaringiz azizlar onalar chiqmayapti yana she'r o'qib turib Nargizaxon onajonim Shohistaxon onajonim marhamat davramiz to'ri ko'nglimiz qo'ri sizga muntazir bo'lib turibdi bittasi kelib o'ga mana qaray kimni chaqiryapsiz qanaqa u Nargiza ona umuman boshqa odam o'tsa ha Feruzaxon Shoiraxon onajon to'y har kuni yurgandan qog'oz olib cho'nchak ko'rurganlarda kechagi to'yi ha kechagi to'y onalari ketyapti bosayotdilar aka qiyin gapchini ishi qiyin o'rtoqlar gapchini ishi qiyin mana ma'mur aka o'zingiz yeting mana siz amakingiz ham gapchi bo'lgan siz ham gapchi Dishot aka qiyin qiyin bo'ptida borib ketibdida desangiz nima ketibdi deb turadi-yu bo'lgan voqealardan Rembo ham bor edi-yu Rembo aka Iso akam bilan nimaga bordik Muhammad Iso Abduxayr bilan Surxondaryoga Denovga Dashnobodga syomkaga bordik syomkada endi Dashnobodda tog'da ichida bitta gasinsaga o'xshagan ikki tashkali bir eski uychada yashayapmiz syomka jarayoni ertalab sahar 20:05 uxlayotibman kechasi bor-u Rembo Rembo deyapti Rembo nima qiladi bu yerda Dashnobodda Rembo kim ekan u Rembo yo'li Toshkentga kelgan artistlar Rembo deb olamikin bular Rembo deya uxlatmayapti. Endi tushim aralash ko'zim ketsa, Rembo deyapti. Voy. Ichimda 20 gacha sanima yana Rembo desa turaman dedim. Jim bo'lib qoldi. Men ham sanashda davom etdim. 17-larda bor-u. Rembo deyodi, turdim oxiri. Deyqol pastga qarasam, voy, xoksor bitta chol, to'nlak yuvapti, qo'lida sutidish. Rainbow, Rainbow deyapti ekan. Rainbow. Rainbow ekan. Rainbow qaytdan kelyapti menga deyman. Ana o'sha voqeada. Ustozlar, ustozlar eslanyapti-yu, ustozlar. Butun mana askiyachi qiziqchilar ustozi bor. Mana shu Toshkentlik rahmatli ustozimiz. Katta deyishardi, katta deyishardi.
Abulqasim To'ychiyev. Ertalab oshlarga hopizlik ham qilarlar. Hopizlik qilib ertalab oshdan endi vohli turib boriladi, azgina dam olay deb endi ko'zlari ketsa, mana bu yerda duogo'ylarimiz, kattalarimiz bilishadi, hali mahallada oldin. Firasin! Firasin! Uxlatmabdi-da, endi kattalar-ku o'zi, hamma katta deydi, juda katta edilar-da. Shartda hali uxlamagandan keyin jahl bilan chiqib turib, yoqasi topdilar-da, hali odammi? Sen odammisan yo'qmi? Mana bu yerda ishlab kelganlar bor, men uxlamayapmanmi? Mana shu eshigimni eslab qolgan mashdam. Kirasin degan ovozni eshitsam, keyin safar bo'yningni uzib olaman debdi endi. Hazillashib ro anaqa qilganlar-ku. Bir kun yana oshdan kelib yotsalar, uzoqdan eshitilayotganmishdi. Kirasin. Kirasin. Eshigining orqasida tayyor bo'lib turibdilar shu yaqinlashishini. Ovoz yaqinlashib, shu darvozaga yaqin kelganda, shuda darvozani otsalar, ali bo'lib endi aytaman turgan ekan. Kattani shunday ko'rib, malako dermish. Esimga sob qo'ydingiz Dilshod. Esimga tushib ketib qoldi. Onamizning ismi Sobirohon. Meni onam ismi Sobirohon. Alloh rahmat qilsin. Yangi qo'shni kelibdi. Men Toshkentda o'qiyman. Uyga kelsam, endi xabar yo'q, xolani ko'rmaganman. U xola meni ham ko'rmagan. Bitta o'g'lim Toshkentda o'qiydi degan onamiz. Yoz kunlarida endi yotsam, bir xil tempda chaqirar ekan onam. Sabr opa! Sabr opa! Sabr opa! Sabr opa! Sabr opa! Sabr opa! Bir xil. Sabr opa? Pauza olish kerak. Ha, Sabr opa, unaqa yo'q. Bir xil ekan opada. U nervingiz ketyapti. Sabr opa! Sabr opa! Sabr opa, darvozani shunday otsam, haqiqiy xotin kishi ekan. Sabr opam bam. Dudu, obrazda oldim, frazi. Yo'q edi. İşte edi. Nima edi? Sen, vay siz anu Toshkentda o'qiydigan o'g'limisiz dedi. Ham. Sen, kesa meni chaqirdi deb qo'yasiz. Qop ketdi. Eshikni yopib qo'yib kirib ketdim. Onamga anu Toshkentda o'qiydigan balangiz ham ashirin ekan debdi. Ay voy ey. Bir xildim. Maqtagan Xudoga yoqdi deydi. Akam o'zlarini yaxshi ko'rishlarini-chi. Qarang, gijiri gijiy. Bo'lgan voqea deylar, bitta voqea bor, aytib beraman men. Chidashasan, ilojingiz bo'lsa. Keling, keling, keling. Assalomu alaykum. Qarsigilar ayaymanglar. Shuhrat Hajimov. Bitta voqeani aytib beraman sizlarga qisqagina. Oxiri kulgili emas, ogohlantiraman. Bu voqea Sayyuz davrida bo'lgan. Bizga nima deydi? Klonlar ishlaganmiz. 20 yil klonatada ishladim men. So'zsiz Fantamimada ishladim. Dunyoni Allohga behisob shukr, yarmini alma aylanib kelgan odamman. Bizga topshiriq bo'ldi, u Sayyuz davrida u Leninni haykali turardi u paytlarda. Parad o'tadi, paraddan dedi, sizlar masxaravozlar boshida o'tasizlar. Parad bo'lar desinglardami? Har xil kasbdagilar o'tardi. Sizlar dedi masxaraboz Shuhrat bey dedi, masxaravozlar o'tib berasizlar dedi. Undan keyin boshqalar o'tadi dedi. Paradni boshi sizlarga dedi. Qiziqarli bo'lsin dedi. O'ylandik, nima qilsak qiziqarli bo'ladi. To'xta shoshma dedik. Bitta otarava qilamiz, otaravaga sharlarni osamiz. Sharlarni ustida raqqosalar, ikki tomonda karney surney. Shu chiroyli qilib masxaravozlar aravada aravaga har xil yaltir-yultirlarni osib chiroyli qilib karnesinni bilan o'tib ketamiz. Bu yoqda yuqorida kattalarimiz Leninni tayida turib shunday parad o'tadi, bizni kuzatib borishadi degan plan qildik. Ha, Lenin turibdi. Bu yoqdan o'tib ketishimiz kerak biz. Ot arava top diqqatdan dur. Ot olib kelishdi, aravasini bayladik, otni yasantirdik, ustiga gilamlar soldik, sharlar, yaltir-yulturlar, raqqosalar, karney surney bu tomonda, bu tomonda. Qani, hamma turdimi? Sportsmenlar, studentlar, vrachlar, hamma turdi. O'rtoqlar boshladik dedik. Bitta narsani rashotini olmayapmiz, ot qishloqdan kelgan, ja unaqa to'palangni ko'rmagan ot ekan. Kanne sünneylerdi, körmegen at, bu tamanda kanne sünney, bu tamanda kanne sünney. 1, 2, 3, başladı idiken de, bir adanam, bir adanam kanne sünney başlaş gerek.
Otdi endi turibdi tayyor parad to'g'ri ko'cha. Ro qilganda ot karnayga qaradi. Bunus bunga qaradi. Topalon bo'lib ketdi. Ot qo'qib ketganidan paradga ham tupurdi. Klounadagi ham tupurdi. Raqqosa, sportsmen hamma yoqqa tupurib, 10 dan 400 da araba parava bilan 1000 ga qo'yib yubordi-yu. Hamma yoq qop ketdi, pachaqi chiqib ketdi. Raqqosalar ontarilgan, kanney sunchilar hayron. Endi u yoqda bu tadbirni uyushtirgan odam katta-katta odamlar bilan turibdi endi, boshliqlar bilan. Bir payt aravani o'zi egasi bilan egasi qo'yib yubormagan. Aaaa! Ötüp gitti. Arabanın tıkıldırıyor, yok. Ot hiç demeye karamıyor, 100 gün boyunca gitti. Üstürgen adam hayran. Boşluğu iki kar oldu, boşluğu. Bu şov, boşlanışta da böyle yaptı bunu. Ahri yaparken de, ta abraska tüketiyken, yol, ot o şette duruptu. Kılıp, bir hudo saklayan. Kıska şu vakıya bu ya. Tarsa giler ayın eyler. Şükrat Tacimur. Şükrat da gel, şükrat da bir ana kadar iz var. Ovozlarını yoğun kılıp yaparası zor. Bar, ne bas kılıp, bir tek yapar veriyen ki. Dada. Bola. Dada. Labbi. Dada can. Labbi. Beni kaçtan topkansız? Bolam, sizi karam ichidan topganmiz. Opamchi. Openi pomidor ichidan topganmiz. Akamchi. Akeni Bulgariskiy tagidan topganmiz. Ukamchi. Ukeni tutdagidan topganmiz. Chatta opamchi. Chatta openi shoptolun tagidan topganmiz. Ay dadacan yatakhanelar yok mu? Eğer o taramın çıkarı var filan. Tarsakiler abi beyler. Şimdi bir bugün vakiyalar ayetli yaptı şimdi. Şimdi bir bugün vakiye bir daire keşekemiz var. Daire çi kulları bakvat. Uzarayım yuğan. Onlar da bitti no tamamları avazları deydi değil mi? Bir günü günce tamamı tuğge etiptiler. Akamız kollarına dairene avalıp, koçanın yüzüne çıkıp, taksiyi toktatsalar, o payda tiko bulardı, tiko gelip, katya, dese akamızı minus tamamlarına az bile olasılar. Yoğun, bakvat, kınca, digerler. Oturayım, digerler de. Akamız ikinci sağlarına, kınca, digerler. 50 binse, namunca, digerler. Avaz karı, kınca, kınca, namunca, umuma hamması, chiroyli bo'lib. Qoqoqo. Ha, qoqoqodan bo'lgan-da. Ilohim ko'z tegmasin. O'sha Toshkentni shevasin. Men aytaman, Toshkentda tug'ilishdi o'zi ham bir baxt ekan. Ha, mana. O'qishga boramiz Toshkentgalar yo'q, o'zi Toshkentda. Xudoga shukr, hozir siyosatimiz yaxshi. Propiska ham bir muammo edi-ya, voy voy. Propiskangiz bo'lmasa o'zbekistonlik emas edingiz. Toshkent mana hozir propiska nima o'zi? Hozir yoshlar bilmaydi ham propiska. Propiska janjali qanaqa bo'lgan? Hozir mana endi voy voy. O'sha 15 yil oldin Amerikaga ketgan okamiz, Toshkentli okamiz, Boha okam. 15 yil oldin yoshligimizda to'yma yurganimizda, institut o'qiganimizda ketdi. Mana keldi. 15 yil bo'pti. Boha aka, assalomu alaykum. Qachon keldingiz oka? Qanaqasan? Tuzoqmisan? Yaxshi yuribsanmi? Qayerdasan? Boraman ko'rgani. Kel aka. Dedilar. Darvozani taqiladim. Bo'g'a, desam, "Ey, jama bo'lish kerak-ku. Darvozani yopib kela qo'y." Ha, bo'ldi, bo'ldi, xo'p, assalomu alaykum. Qanaqasan, tuzoqmisan? Ha, olov yoqqa qo'y. Olov yoqdim, osh qilib beryaptilar. Yog'i ham sol. O'zim qildim oshni. Guruchi ham sol qo'y, telefonni ana navaram qo'y. O, dadoshim, ho. Tuzoqmisanlar, qanaqasanlar? Oyingni kuydirmalaring, xo'p, yaxshi kelinglaring, xo'p. Guruch savur, savur guruch. Hop, hop. O'zim qildim oshni. Yana osh deya bo'lib nima deydi? Osh qalay chiqibdi. Ha, zo'r-zo'r oka dedim. Endi men dasturxonlar aya qoqoqo dedilar. Mana shevachman u, garu. Qoqoqo dedim.
Sen ayağa kaka dedi de kinsel ciddileşti. Koya kalkmaya kalka uzun kalka kalemem dedi. Vay vay o şey var ne kareyim. Ova uğur ne dedi yani? Taşkirliyle bağ mı? Vay! Ova uğur. Ya arada wow var da. Ova da alışı içertmezsek yani. Ova uğur da leken anı alışı içgereyken de. Üyemme ile. Oyni uriyle uçi. Vay vay o. Agar onam rahmali şunaka digende demek anam oynuyor ile uçi. Vay oğum çişirin. Oynuyor ile uçi diyeyim oyna olası sekende. Bop oyna bol değil mi? Digen gel bolardı yaşlıkımıza. Oyna olma hadi. Bol dedin kitabı yine oku. Oynuyor taşkent şevesi hem uzge yarışı. Yaman şirin şeveleri var. Uzman mazaklama. Biz şu şeve hakkında gebredigen bulsak. Fakat şu yakşı şirin joyları nakcelen olamız. Bana Bağdat'a ki. Mana Bog'dodimiz o'zini buvaydan yangi qurgan shevaz bor. Epkin, olib keling, epkin. Otingiz nima? Otingiz nima? Akmal degan ism. Ehmel. Ehmel artist keldi. Bu Xudoyorxonda shevaz shunaqa bo'lgan ekan. Aslida bu tarqoq sheva. Hamma joyda bor. Bu bitta buvayda degan qurg'onda emas. Boshqa rayonlarda ham, u Qashqir, Qashqadaryolarda ham kelon keting degan. Andijonda ham bor kelon keting. Bu eski lahja sheva. Buni biz aytsak kimdir biz shevani ustida yo ustidan kulishmas, o'rtoqlar. Bu yaxshi joylarni gapirish. Uyatsiz gaplar gapirgandan ko'ra, uyatsiz narsalar gapirib kuldirgandan ko'ra, yaxshi gaplarni o'zimiz shevalardan gapirib kuldirgan yaxshida. Haligi Nido degan she'rni o'sha buvayda yang qurg'on shevasida aytsak qanaqa bo'lar ekan. Hayqiraman tog'lar bag'ridan etganmiz shevalarda. Anjon shevada ham, yang qurg'on shevasida ham aytsa bo'lar ekan. Ehmal, ha, yodab keldingmi? Aytib beray bo'lsa. Hayqiraman tog'lar bag'ridan bang'illagan ovoz keladi. On yerning otashqardan ulim degan ulim baqirang bo'yapti-da. Domla ham endi shevada-yu. Aytsang turay debdi. Dedan diye mi yoktu kemme, ayağın diye mi yoktu kemme. Duruyor ol bir yedin çıkıp gitti. Biz mehtapta bitirgenimizde, ya mehtapta okuyurgenimizde peşen anı karayında, Avgan'da bitirgen domlalar ders verirdi. Mehtapta. Biz de, işte takdirimiz çünkü doğru kegen. Avgan'da yenge ermeden kegenkeler, bizge ders verirdi. Avgan'da hizmet kegenekin, biraz az yine asap ketken buladı. Dur, bu bitip olardı. Çünkü direktörüm araylaşılmazdı. Yaz. Çıraylı'dan kegen, ismi Mumuncan. Mumun degeni, Kabil, Bastık degeni. Mumuncan, Çıraylı'dan kegen, vadilik damlanı bunaka uğruşunu bilmeyen eken bende. Şunaka uğrardı ki, iki kişinin apkırvalı ve iki kişi kaçıp gider dersen. Orada birbirimizi görüp kalardık. Sen yaxshi. Şu urganda ikkalamiz nima qilib qaytasan sen de o'tib ketardik. Orada. Birbirimizi chalkashib ko'z-ko'zimizga tushib qolardi urganda. Aylanib ketardik charpalak bo'lib. Endi uni bizni nomlamiz yomon urdim aytimga deb borsiz. Bu tomoningizga urardi dada. Meni sharmanda qilish bilan bir xil ekansan sen. Hozir men borsam endi shuncha gapda edi sen. Manaqa kir degardi. Undan ko'ra domla ursayam, bilmasam, tursam shuna qo'yib qo'yibdi deb kelaverardik. Mincha bajaring ko'karib ketibdi desa. Mana u bilan yurdim-da deb. Shamolga shunaqa bo'ldi shekilli. Ha, hozir bolalaringizni bitta yomon gapirib qo'ying, daru keladi. Adasalale, ma'mining ismaming. Men bormayman. Vay vay. Ben dersiye bağırmıyorum. Attın mı? Ya koy bala. Ursa kursan bolayım balayız. Oktuğçu ursa kursan bolayım. Oktuğçu ursa gül çıkarırken. Doğru mu yana doğru mu? Oktuğçu ursa bu yaşlılık demek. Bir yaşlı biz diyelim şu urgen eken ki adam bugün de urgen eken de. Ama urgen ama tepse nagiren bulunardı. O Avgan'da bugün de onunla taşını yorardı. Ular çünkü uzaktan toşunuyor yani. O yakından indi bitirgen de çürü var herhalde. Demek ki hazır bollar. Klas, klas.
Toshkentda ijod qilib, o'zini umrini o'shanaqa og'ir kunlarga bag'ishlab, lekin yaxshi kunlarni ko'rib kelgan O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev. Bizi tirik qahramonimiz, tirik afsonamiz. Sheragam, men havas qilaman, yaxshi ko'raman. Qarang, men o'ylashim bo'yicha ustozlarimiz ko'pi bunaqa davr surgan, bunaqangi ko'p qo'shiq ijrochisi 18-20 yoshida Navoiy bobomizni o'qigan, Hazratni o'qigan, faqat o'rtoqlari shayx hazratlari, bari olim ustozlar bilan do'st tutingan, faqat kitob o'qigan Sherali Jo'rayev tanam oldingi avlod ham bunaqa bo'lmagan ekan. Bulardan umuman san'at sohasida, o'zbek san'at sohasida bunaqa davr surgan inson bo'lmagan ekan. Sherali Jo'rayev ustozimiz mana bundan keyingi biz men xursand bo'lgan joyim shu insonni davrida birga nafas olib shu insonlar bilan birga mana masalan Fattoxon Mamadaliyev deb o'tgan deb eslaymiz yoki Ma'murjon Uzoqovni eslaymiz lekin hozirgi yoshlar bizni yoshlarimiz ham ko'rmagan. Lekin Sherali Jo'rayevni tirik biz uni ko'rdik. Biz u bilan to'yma-to'y billa yurdik. Biz u insonni duosini oldik. Ana endi ularni farzandini qarang. Yasha bersa bo'ldi. Shoh Jahon Zohir Shoh o'zlariga ham aytaman, qirolning o'g'li shahzoda san'at olamida-da endi. Men aytaman Shoh Jahon, Zohir Shoh. Endi odam esini taniganda yu faqat uyda Mercedes turgan, Prado turgan, Gentra turmagan. Gentraga o'tirmagan ekan ham. Bir marta ham o'tirmabdi Gentraga. Odam esini tanigandan keyin yu Prado'mi? Uyda tug'ilgandan beri Prado yu. Yu pullar, uyimiz Lunacharskida ekan. Uyi kattaligini, odam baxtliligini his qilib boradi-yu. Eng qiziq joyini qarang. Yu dadam Sher aka. Dada Sherali Jo'rayev o'ylang. Men aytdimki, sizlar dedim, shu familiyani o'zi boqib beradi. Kirib, chiqib, yurib, o'ynab, uylanib. Maktabda dars bo'lyapti. Otalari Sher akani fanati. Bolalari darsda o'tiribdi. Tuyani bolasi butaloq. Buqani bolasi buzoq. Sherni bolasi Zohir Shohdirmish. Men aytdimki, haliginaqa bolalar bor-u, haliginaqa odamlar bor. Nima? Mashinada yuribsiz siz, Gentrada. Yo, men Malibu oldim, deb bitta pog'ona oldinda yurgisi kelaveradi-yu. Ha shunaqa odamlar bor-da, bitta pog'ona oldinda yurgisi keladi sizdan. Ha shu kurugda kim nima aytsa, shundan bitta oldinga o'tkizib qo'yadi. Oyliklar chiqdimi? Ha, 8 million chiqibdi. Bilmasam menga 10 million chiqibdi, deb turaveradi. Unaqani nima deydi? Faqat o'zim boy bo'lay. Men o'shani kinoda ham haliga tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lsin deb shunaqa odamlar nazarda tutib, shu kinoda aytganimizda amin, o'zim boy bo'lay, faqat o'zim boy bo'lay, keyin sekin-sekin qolganlar ham boy bo'lsin. Allohu akbar degan narsamiz kinoda edi u, tarqab ketib qoldi. Men aytdimki, Shoh Jahon, do'stim, ustozoda, shu bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin degan shulingizga hazil tariqasida shularga bitta narsa qilsak, shu ashulingizni buzib, ya'ni so'zini. Ya aka, bo'ldi, bo'ldi, dedi, rahmat. Shuni bitta eshitib ko'ringlarchi, shunaqa akalarga aytilgan. Marhamat, shuni bir o'z ashulachiligiga da'vogarimiz yo'q. Hazil ashulalik uchun eshitib ko'ramiz o'zimiz uchun, bo'lmasa keyin otda juramiz. Mayli saman doy bo'lmay, osmondagi oy bo'lmay, qaddu qomat kerakmas, bitta o'zim boy bo'lay. Mayli saman doy bo'lmay, osmondagi oy bo'lmay, qaddu qomat kerakmas, bitta o'zim boy bo'lay. Bitta o'zim boy orzu tilagim uzar, doim yuragim ezar, pullar xayolim buzar, bitta o'zim boy bo'lay. Bitta o'zim boy bo'lay.
Orzu tilagim ozar, doim yuragim ezar, pullar hayolim buzar, bitta uzun boy bo'lay. Bitta uzun boy bo'lay. Shunaqa odamlardan Xudo saqlasin, Shohjahon Jo'rayevning ijodiga Alloh baraka bersin. Jamshid umringiz uzoq bo'lsin. Boya ustozlar haqida gapirdingiz, ustozlar bilan tanishdik. Shu o'rinda bugun sizni Xudo xolisa men bilaman, shogirdlaringiz ham ko'payadi sekin-sekin. Albatta, albatta. O'zi umuman bugun kursdoshlaringiz ichida, ha, G'ayratjon ham o'zi sizni kursdoshingiz bo'ladilar, to'g'rimi? Ha, birga 1 yilda birga bitirganmiz. Birga o'qigansizlar. Ha, ha. G'ayratjon, marhamat. G'ayratjon, qarsagilarni aymanglar, azim mehmon Boymirzaev. G'ayratjon Boymirzaev. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'linglar, rahmat. Xo'sh. Keling, keling. Endi haligi biz aktyormiz, qiziqchilikdan yiroqdamiz. Sulton aka, qadrdon akamiz bizni tanijoningiz sog' bo'lsin. Bir filmda birga rol ijro etganmiz. Yelkamdagi qush degan bir chiroyli filmda Otaxon grimida gavdalangan odamlar kulib o'tiring, aka. Men sizni qattandir tekshirgani keptilar deb o'tiribman. Sulton aka? Abi kulib o'tiring, aka. Rosa chiroyli ko'radilar. Rostami? Bo'lsa anu O'zbek konsertdan keptilarmi? Yo'q. Yoki bo'lmasa qaysidir anu hokimiyatdan keptilarmi jim o'tirib? Yo'q. Og'ziga qarab gapirsin. Gapirayotgan gaplarni o'ylab gapiringlar deganlar bu. Aka, kulib o'tiring, aka, umringiz uzoq bo'lsin. Xo'sh, umringiz uzoq bo'lsin. Men endi kuldira olmayman, aqlli gaplarni bilaman. Ichmanglar, chekmanglar. Bog'chaga boringlar, maktabga boringlar. Mana mamlaqa bo'lib qolasizlar, aka. Sog' bo'linglar. Bekorga emas deb boshdan o'tgan tabib deb, to'g'rimi? Ana mumkin emas ichish chekish, to'g'rimi? Xullas, Zomin tog'lariga O'zbekiston xalq artistlari ustozlarimiz o'tganlarning oxiratlari obod bo'lsin, tiriklariga uzoq umr tilaymiz. Fathulla aka, Afzal aka Rafiqov, Turg'un Azizov, To'lqin Tojiyev Zominga dam olgani borishdi. Bu kishim teatrda ishlaydilar, hamma ustozlarda ovozini azgina-azgina olgan, bo'lgan voqeani bir eshitasizlar. Palatkalarni tushibdi, shashliklar qilishibdi, mazza qilib Zominni tog'larida damma olib, kechqurun yarim tunda Afzal Rafiqov O'zbekiston xalq artisti uyg'onib ketibdilar-da, yonlarida yotgan Turg'un Azizovga savol beribdi. O'zlari birinchi osmonga qarab o'zlariga kelyaptilar, Afzal aka. Qarasa osmon to'la yulduz. O'g'lim Simba, sen kim bo'lganingda ham mening zurriyodimsan. Sen qirolsan, Simba. Turg'un aka, osmondagi yulduzlar sizga nimani eslatmoqda? Nimadan dalolat beradir? Siz Turg'un aka uyg'onib, "Hey, osmondagi yulduzlar, qarang, ertaga kun issiq bo'lishidan dalolat beradi." debdilar, deb xulabdilar. Menga teginmaylar dedim. Fathulla aka, Xudo rahmatli ustozimizni uyg'otibdilar. "Fathullaxon, osmondagi yulduzlar sizga nimadan dalolat beradi?" dedi. Afzal aka, osmondagi yulduzlar go'zal, chiroyli yulduzlar. Chiroyli yulduz bo'lgandan keyin osmon ham chiroyli bo'ladi. Aka, mana ertaga dublyajim bor, xulashim kerak. Mani bezovta qilmang, deb xulab qoptilar. To'lqin akani uyg'otibdilar. To'lqinjon, qarang, osmondagi yulduzlar sizga nimadan dalolat beradi? Texnika mo'jizasini ko'rganman, u lekin unaqa yulduzlarni o'ylay egar birinchi marta ko'rishim. Lekin men uyqum kelyapti. Bulbul bobo deb uxlab qotdilar. Keyin orqasidan Erkin akam uyg'otibdilar. Erkinjon, Erkin aka, qarang, osmondagi yulduzlar sizga nimadan dalolat beradi? Osmondagi yulduzlar juda go'zal, chiroyli yulduzlar Mirzo Ulug'bekdan dalolat beradi. Ertaga ishim bor, qo'ying aka, deb Erkin aka ham uxlab qolsa, Afzal aka o'ziga o'zi gapirayotganmish. Bilmasanglar, bilib olinglar, osmondagi yulduzlar palatkani o'g'irlab ketganidan dalolat beradi. Rahmat, gapsizga. Gapsizga. Rahmat. Jigar, ijodingizga muvaffaqiyat, tanijoningiz sog' bo'lsin. Hammamizga ustozlar yo'lini bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, rahmat. Mashhurlar, kursdoshlarimiz deganda mana shu do'stimni men yaxshi ko'raman, eslayman. Birga birinchi bitirganmiz. Bu yaxshi yigit. Ko'p kursdoshlarimiz ham bor, endi hali tezlashtirib qo'ygan uchun kelisha olmadi.
Lekin Xudoga shukr, tashribiylar uchun rahmat, boshim osmonga yetdi. Aka sizga ham, keneyi, hammalarga yaxshi kuninglarda men xizmatdaman. To'y qilinglar, bayram qilinglar, yaxshi kuninglarda xizmatdaman. Davom etamiz. Umringiz zo bo'lsin. Umringiz zo bo'lsin. Qo'ymasanglar ham mayli, shu tiklarni bir ozgina kayfiyatini ko'tarsa mayli. Ja, otilaverar ekan demanglar, endi ko'rsatib. Qo'ymasanglar ham mayli. Hozir mana komissiya dedingiz akamlarni, to'g'rimi? Siz boyana afg'on o'qituvchilar dedingizmi? Hali o'sha afg'on o'qituvchilar darsida endi maktabga komissiya keladigan bo'lib qolganda endi. Sizlar o'sha bolalar bo'lib tursanglar misol uchun-da, endi Shuhrat akam bo'lsalar hozir o'xshatib berardilar. Masalaga aytganman men, sheriyotlaganlaring degan masalalar, hamma sheriyni yodlab kelishlaring kerak edi. Maktabimizga hozir komissiya keladi. Sen sheriyni yodladingmi? Yodlab vaqtim bo'lmadi dalada edi. Nima yodlamaysan? Nima yodlamaysan? Nima yodlamaysan? Ikkinchisiga o'tgan, sheriyotlading. Nima yodlamaysan? Nima yodlamaysan? Nima yodlamaysan? Uchinchisi bor. Sal. Boqa kelsa maylimi? Kunlar tursa maylimi? Kel bilan kuyovni tabriklasam maylimi? Bo'lar ekan mana. Bo'lar, familiyang nima? Qodirov. Qodirov, Qodirov. Jurnalda yo'q-ku Qodirov. Sen kimsan sen? Men komissiyaman, qo'rqqandan yodlab yubordim. Qoyil. Shuradagami yo'linglarni bildirmayman. Samolyotda uchib ketyapmiz. 24 soat uchar ekan. Har 7 soatda qo'nib, zapravka qilib, passajirlar tushadi, chiqadi. Juda ham katta samolyot. O'rtoqlar, juda katta. U samolyotning ichiga Yaksorik degan samolyot bo'lardi-ku. O'shandan bilmayman bir 12 ta sig'adi. Juda katta salon. Endi birinchi marta chiqishim, o'tiribman. 4 tadan o'tiradi, 4 ta koridor samolyotda. Bir negir akamiz hali samolyot uchgan yo'q, pish pish qilib vozduqlab beryapti. Nariyoqda katta ekran, samolyot qayerda turganini kartada turibdi. Naushniklar, endi o'tiradigan sidenkalar zo'r, mazza, kayfiyat zo'r. Buenos Aires, Argentinaga uchib ketyapmiz. Mazza. Keyin bu samolyot uchguncha ofitsiant turar ekan. Qop qora negir akamiz, Habash akamiz. Arvoq. Umuman qana qilib yurar ekan, hech gap yo'q. What this cola? Okay. Cola? Okay. No problem. Qilib yuribdi, ofitsiantlik qilib. Oxirida o'tiribmiz. Endi bu voqeani sizlar tushuninglar, chunki nima deydi? Oxiri kulgili emas-da. Aravani itarib koridorda ketyapti. Bu yerda bitta yaponmi odam o'tirgan ekan. Men biz bolalar o'tiribmiz. Kim bitasi aytdi, kichikda ovozini qiling, kichikda ovozini. Sho'raydi, kichik-kichik. Hamma negir bechalarni xabari yo'q. Samolyotdaligimiz esimda yo'q meni. Bekar qildim, shu yerda xato bo'ldi. Negir faqat ularga vahima qilish mumkin emas. Ofis nimalarga, stewardesslarga. Keyin qaradi, qaradi, biz ham bildirmayapmiz. Hamma hech kim kulmayapti. Yana 2 qadam tashladi aravasi bilan. Qildim. Shunday burildi, burildi. Bechara xavotirlanib telefonini olib, nariyoqqa telefon qildi. Endi menimcha shunaqa bo'ldi endi o'z bechasi. Alo, Mahmud aka. Samolyotda it yuribdi kichik. Dedi Mahmud aka, jin nimasan? Bittadan tekshirib o'tibsan. Hech qanaqa kuchi yo'q dedi. Bizga qarab, "Okay, no problem." Quloqim bilan eshitdim dedi. Dedi, "Uni harakatni ichib olganmisan?" dedi. "Ichganim yo'q" dedi. Kuchi yuribdi, bilmadim. Aytib qo'ydim sizlarga deb qo'yib qo'ydi telefonni. Yana jilib ketyapti, yana. Quloqim qaradi. Orqaga qaytib keldi, bizga qaradi. Bilmadinglarmi qayerda kuchaydi dedi. O'zim yerlarga qarab qo'ydik. Bechora telefon qiluvdi, bitta shapkaligi keldi, kattarog'i. Kelib, o'zbecha bo'ladi endi bu yoqqa kelib, tinchlikmi, nima bo'layapti dedi. Bilmayman aka, men nima qilib yursam, basharingiz yaxshi qiling dedi. Mana siz qilib, kichikda ovozi keldi dedi. Kuchaydi dedi. Ya qanaqa kuchi jin nimasan deb bizga qarab, "Okay, okay. No problem." Problema yo'qmi deyapti-da. Hamma yo'q yaxshimi? Vahima qilmadi, hech qanaqa kuchi yo'q dedi, gangir boshladi. Dedi, "Yo'q" dedi, to'xtab tur dedi.
Feruzaxon dedi, küçüğü öttü mü dedi. Dedi, hiç kanaka küçüğü ötken yok, tekşirip bir tane ötkizgen ben dedi. Hani gördün mü dedi, yalgın, hiç kanaka küçüğü öttü. Bilmedim, ben de şuna kadar eşitildim, ben gidip duruşuyordu. Şimdi yine bir tavazını kapıyordu. Lööp diyordum, afiseri şuna kadar karadı, şapkası çüşpete dedi. Yodan ona gir, ana! O yüzden eşitiz dedi. Diyordu, iyi, kanaka küçük dedi. Dok dedi. Dok dok diyordu. No, biz bilmeyemiz dedik. Diyorduk, beçeri kinalip gittiğini, ahırı kattamız var, şurada kıvarın yiyin, durayım dedi. Onun ömründen durup yine salonda, Kulu itti avazını kuvar oldum. Bir içeriyle karşıya çavarışken. Bunu koyuyla bu hücreye kızılmaz. Mırza bir eken bir yüge. 1900... Otar heykeli. Otar. Zakas bolu dedi bir evde. Mırza bir eken bir yüge'damız. 1900... 92. yıllar mıken mehmon keladi, osh qilamiz, kuzatamiz. Endi kuzatib tursangiz yana mehmon keladi. Guruchlar ko'tarib keladi. Podvalda bir 6-7 xil bochkada guruch har xil hammasini to'yib yuboraverasiz. Mehmon kutib yursak. Ha, men yo'qman dedi ustoz. Dam olaman deb kirib ketdi. Bittasi, ikkitasi mehmon kelgan. Darvozani oldida turishibdi. Mirzobek aka Dong dong, Mirza Bey aka, dong dong qilib turishibdi endi. Nima qilishni bilmadim. Qilmiq sinab ko'raychi deb sekin darvozani oldiga kelib, yuvdim, iti bor ekan dedi. Iti bor ekan. Mirza Bey aka deb baribir chaqirishyapti-da. Iti bor ekan. Yo'q uyda, ketgan deyodim. Eşiği düştün diye açtım. Vay yezi var diyorlar. O dedim. Yok da gene yoksa ütük yapmadın mı diye şey yaptı da. Şurat Azimov karşısına gelen AMA'ler. Aka umri siz abısın. Sağ olayım. Barizge şükür. Rahmat, rahmat. Cemşit Normatov karşısına gelen AMA'ler. Sılanı keyfiyetiyle maksimal derecede kurtarken kadırdan dostumuz Cemşit Normatov. Bekor gitmedi yu, halkımızda şunaka söz var. Kembahalli bir tuygeni boy bugeni, bir külgeni dertsiz bulgeni dedi. İlahim dertsiz bu biriler, dert bulmasın. Hemişe külü biriler, sağ buliler, aman buliler. Yine kurskunca, hayır! Sizler bilen kurskanımdan cüdeyem kursam ben, barilerge şükür. Hiç kaçan kesel bu meyler. Aman buliler. Kesel buluştan hudana olsa, vay vay vay. Güller alasıydı mı? Avara gerçiliyler. Oo, rahmat, rahmat, mana opalarim, mana muxlislarim, avvalaman gullarda. Voy umri zobisman. Sizlarni ko'rsam onamni ko'rganga o'xshayman. Sanjarbek. Voy boringizga shukr, boringizga shukr, doktor. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Rahmat.